Assalamu alaikum, rahmetullahi ve berekatuh. İyi akşamlar, çarşamba iyi selamı. Ovazım işler yaptı mı? Ovaz da yakışır fakat kamera yok mu geldi şimdi? Kamera yok olayı ne? Kameranı yok olamaz, kandaykılardı bunu. Kamera kısmını mı yapmak yok? Ha, bir odayken bu oldu. Hop. Ovazım yine de yakışı mı? Ovaz yakışı. Alo, işleri yaptı mı ovazım? Ovazı da yakışı. Hop. Hadi bakalım, evet. Telefonunuzu öyleştir olsam. Hop, assalamu aleyküm, rahmetullahi ve berekatuh. Hammeylerge bugünkü tün, bizge tonge yakınlaşıp ol yaptı. Yani Uzbekistan'da benim için tur, Mısır'da bırakan, sizlerde keçki 16. Bir gün aldığında yürüp biz, sizde alakıda taklif kıganiler için teşekkür. Allah Teala bugünkü sohbetimizde menfaatli kılsın. Dünya ve ahiretimizde faydamızga hüccet buladigan meclislerden buluşun nasip kılsın. Doğrurağı bu sohbetini İbrahim bana dostumuz taklif kıgandı. Ve İbrahim dostumuz vasitası arkali Uzbekistan Uzbekler cemiyeti tamamından taklif kılingandı. Kursan buldum. Kandaydır sadırıl meclis sıfatı da ben mecliste en tepede oturaman hamme mini gapımı işledi degen ona kangi çünçe yok. Gürün sıfatı da bu yeryüzü de tarkap gitken Uzbek zaban halkımızını kaysi etikatta buluşlardan, kaysi çünçede siyasi karışları kanaka buluştan kat'i nazar bir davraya yığıp sohbetleşiş bu yaxşilik alameti kop ahbarat almaşu. Ondan taşkara birbirimizi fikirlerimiz bilen ortaklaşu faydalı narsalardan birbirimizge iliniş gerek olsa alıp uzumuzdan faydalanış maksadını olingi koyamız. Kup orullarda yüzme yüz gaplaşılmagan ligi sebepli arka varottan kimdendir ortadaki vasiti arkali adamlardan eşitip şahslar doğrusu da yani salbi fikirler adamlarda ornaşıp kaladı. Bunu nazariye sıfatı da bazı faylasıflar aitken bu nazariye sıfatı da adamlarda şekillenip kaladı. Uşa nazariye göre adamlarını başkarladı. Yani siz gepleşiyiz mümkün bugün, alakaya çıkışıyız mümkün bugün, adamlar bilen sohbetleşmesinden o hakkıda aitken adamlarını gepi bilen köpünce noto'g'ri xulosalarga borib qolasiz. Insonda hammada bo'ladi bu narsa. Bizni musulmon o'laroq ta'limotimiz har qanday ma'lumotlarga ko'rkorona ergashib ketavermaslik. Oldindan bir qandaydir xulosa chiqarib olmasdan, balki sog'lom aql bilan, xur fikr bilan, men shaxsiy odamman, menga kimdir nimadir desa, uni gapiga ishonib palonchini yomon deb ketishligim bu menga yarashmaydi deydigan xur fikr bo'lishligini talab qiladi. Islomning asl maqsadi, islomning asl inson hurriyatiga olib kelgan eng katta yutuq fikrlardan biri ham shu. Ba'zi misollarni keltiradi ulamolar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Makka davridagi islom da'vatlariga intellektual odamlar ergashmagan. Masalan, Abu Jahlni laqabi Abul Hakam bo'lgan. Fikri tınık adam bugün, yozu çizuğunu bilgen, adabiyattan haberi var adamlar bugün. Valid İbni Mughire degen adam bugün, bu adam Kabe-i Muazzamını buzuşlikten adamlar, o şey cahiliyet partide. Çoçup durgen paytida buzuştan maksat ıslah mı? Ha, buzamız deyip uzup kelip buzgen. Aklı fikri ötü ötkür adamlar bugün. Lekin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman keltirişmegen. Nime ki? Abu Lahab nime ki Resulullah'a iman keltirmegen? Abul Hakam'ın ne için Peygamber aleyhissalatu vesselam Abu Cahil deb nomlaganlar?
Bugünkü suhbatimizni sarlavhası İslam ve kadriyetler mavzusunda gurun kılamız. Elbette ben bu suhbatni yana qaytib aytaman. Boshlig'im emasman, sizlar bilan teng, ba'zilaringiz ukangiz, ba'zilaringiz birodaringiz sifatida, ba'zilaringiz yoshingizdan kattam bo'lsam, akangiz sifatida gapiryapman. O'rtadagi fikrlar bular. Islom ta'limotida mana shunday intellektual odamlar o'zini ustun bilgan, xur bilgan, biz shunga ergashamizmi? Abu Kabshaga deydigan odamlar iymon keltirmagan. Nimaga? Oldindan qarorlari aniq bo'lgan. O'zlari kelib, to'g'ridan to'g'ri payg'ambar alayhissalotu vasallamdan bo'layotgan hodisalarni eshitmasdan turib, Rasulullohni inkor qilishgan. Va inkor qilishlikda dushmanlik kayfiyati bilan inkor qilishgan. To'xta, menga Abu Jahlni gapi gap emas, o'zim eshitib ko'ray demagan. Abu Jahl aytgan ularga bo'ldi, Abu Jahl intellektual deb ergashgan shunga. Nadir ibn Haris degani bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom nima desalar, kelib orqasidan teskarisini aytib turardi. Umrini, hayotini Payg'ambar alayhissalotu vasallamni qoralashlik propagandasiga sarflagan odam. Tijorat qiladi Rasulullohga qarshi propaganda uchun. Shomga boradi, tarix o'rganadi, asotirul avvalin qadimgilarning asarlarini, eski anekdotlarini olib keladi, Rasulullohning Qur'on tilovatidan keyin u kelib shu narsalarni zikr qiladi. Aytadiki, bu Muhammad aytayotgan narsalar asotirul avvalin, undan zo'rini mana aytib beraman, o'tir deb Rasulullohning gaplarini obro'sizlantirib o'tirardi. O'zi eshitmasdi. Qur'oni Karimda qayerda tilka asotirul avvalin bu ya'ni eskilarning qadimgalarning asotirlari degan oyatlar kelgan bo'lsa, hammasini ko'ring, sababini zulida Nadir ibn Horis turadi. Bugungi kundagi propagandistlarni bobosi bu. Bugun ham propaganda qilishadi-yu, butun boshli xalqlarni qon yig'latashadi, qon yig'lagan xalq qo'liga tosh olib maydonga chiqsa, ana bu terrorist deyiladi. Propaganda. Nadir ibn Horisni propagandasini bizga islom o'rgatadi. Endi bitta shaxsiyatni qarang. Hazreti Umar ibn Hattob radiyallohu ta'ala anhu qo'liga qilich olib, har xil gap so'zlar ko'payavergandan keyin shu Muhammadning ishini hal qilib qo'ya qolay deb otga minib kelib, yo'lda bir kishining fikrini eshitib, singlisini uyiga kirib, singlisini shu Qur'on o'qib turganligi uchun yuziga mush bilan urib, burnini qonatib, keyin mehri uyg'onib, nima o'qiyapsan deb haligi kitobni oladi. Toha surasi. Toha, ma anzalna ilaykal Qur'ana litashqa. Toha, ya'ni oddiy harf. Biz sizga Qur'onni badbaxt bo'lishingiz uchun nozil qilmadik degan oyatni o'qiganda ko'zidan yosh chiqib ketadi. Shumi Muhammadga nozil bo'layotgan narsalar deydi. Ha deganda qalbidan ichidan kalima portlab chiqadi. Nimaga? Fikri xur odam. Gaplashganda odamning kimligini biladigan odam. Bir kishining gapi bilan emaklab ketavermaydigan odam. Islom ana shu e'tiqodni, xur fikrni olib keldi. Bizni mana shu dunyo maydonida tarqab ketgan o'zbek xalqimiz, aksariyati musulmon xalqimiz xur fikrlilikni yo'qotmaslik kerak. Nima uchun islom va qadriyatlar deyapmiz? Chunki o'zbek xalqini 70 yil, balki 100 yil atrofida rus shovinistlari mustamlaka qildi. Ular o'zini o'sha razil siyosatini, bosqinchilik siyosatini, e'tiqodga qarshi bo'lgan ateizm g'oyasini singdirishga harakat qildi. Bu xalq bu bosqinchilikdan butun holda chiqib kela oldi. Ha, yaralandi. Bir qancha qadriyatlarini xaloq qildi. Tilidan, harfidan, iymoniy asoslaridan zadalandi, lekin tirik chiqdi. Mana shu tirik chiqqan o'zbek xalqi o'zining asl qadriyatlarini islom bilan uyg'unlashtirganda zamonaning eng kuchli ustozlariga aylangan edi. Biz o'zbek deymiz, O'rta Osiyo xalqlari o'zi bitta bo'lgan. Turkiy xalqlar deb nomlangan. Tarixda o'sha Birinchi jahon urushidan keyin bu O'rta Osiyoni bosib olish propagandasi ham asosan
1917, 18, 19, 20, 24 yillarga boradi. Türkiye siyosatiga qarasangiz ham, Türkiye siyosatida ham shu davrlarda alohida propagandalar, Usmoniy xilofatini ag'darish va uni o'rniga yangi mustaqil davlat, Otaturk boshchiligida parlamentar bir davlatni saqlab qolish rejasi bo'ladi. O'rta Osiyo xalqlariga rus shovinistlari, ateist propagandistlari harfimizni o'zgartirib, lotin harfini majburlab darsliklarga kirgizadi. Bu nima degani? Kitoblarni yoqish shart emas. Kitoblar zotan mahbus qilib hibsga sop qo'yish degani bu. Harfi o'zgartirib olsa bo'ldi, til yo'qoladi, butun boshli boylikdan hozirgi kunda. O'zimizni otamiz nima yozgan bo'lsa, o'qiya olmaydigan ahvolga kelib qolamiz natijada. İngiliz halkı, İngilizler 200 yıl oldingi yozgan asarını okuyuveradi hammasi. Yaponlarnikini 1000 yillik avvalgi asarlarını okuyuveradi deydi hozirgi avlod. Biz 50 yıl oldingi, 100 yıl oldingi asarlarımızı okuyamaymiz. Ruslar shunaqangi bosim qildi. Turklar ham o'sha davrlarda Otaturk 1928 yılda, bizde 1925 yılda harf o'zgargan. 1928 yılda Otaturk ham harf inqilobi qilgan, u ham Usmoniy harf, ya'ni arab harflarini o'rniga lotincha harf kiritgan. Ruslar tezlikda o'sha turkiy xalqlarni birlashuvini oldini olishlik uchun ya'ni lotin alfabetini kirilchaga almashtirgan. Undan keyin yana lotin, keyin yana kirilcha va oxiri mana hozir asosan yoyg'un bo'lgan harflar, kirilcha harflarimiz. Men nima uchun bularni zikr qilyapman? Biz butun dunyoga tarqab ketarkanmiz, turli propagandalar orqali bir-birimizga dushman bo'lishimiz to'g'ri emas. Chunki bizni g'oyaviy maqsad bilan dushman qilish, parchalash, birligimizga putur yetkazishlik uchun alohida siyosiy harakatlar, ya'ni amalda u harakat qilib turishibdi. Bunga kimdir qo'shiladi, qo'shilmaydi, men buni majburlamoqchi emasman. Men Abror Muxtor Ali sifatida o'zimni qarashlarimni o'rtaga qo'yyapman. Birlikni parchalash o'sha Gasudar degan asarda yoki Qur'oni Karimdagi Fir'avnning maqsadlari bayonida alohida keladi. Qanday boshqariladi xalqlarni? Oldin parchalanadi, bir-biriga ixtilof qilinadi, akani ukaga, ukani akaga dushman qilinadi va natijada ularni boshqarib bo'ladi. Shuning uchun biz qadriyatlarimiz bilan birga islom aqidamizni, an'analarimizni himoya qilishlikka majburmiz. Nimaga majburmiz? Agar bularni himoya qilmasak, biz maqtul bo'lamiz, qatl qilinamiz. Qotillik faqat jismoniy bo'lmaydi. Adabiyoti qatl qilingan, tarixi qatl qilingan, san'ati qatl qilingan, e'tiqodi qatl qilingan, tili qatl qilingan millat o'nglanmaydi. Bu Chingiz Aytmatov bekorga yozmagan, u mankurtni. Bekorga yozmagan. Asrga tatigulik kun bekorga yozmagan. O'sha joyda aynan mana shu g'oyalarni o'ta xatarli ekanligini ifoda qilish uchun yozgan. Men doim qaysi jabhada bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi yo'nalishda yurishimdan qat'iy nazar, millatni birligi uchun xizmat qilish lozimligini ta'kidlayman. Har doim. Hozir men rus shovinizmi haqida gapirar ekanman, ba'zi odamlarga erish tuyuladi. Meni haqiqiy fikrlarimni eshitmagan, orqa o'roqdan marunga hali islamofoblar bor, ateist guruhlar bor, turli xil tashkilotlarni mana haqimda tarqatgan tuhmat bo'xtonlari orqali meni rusparast deb o'ylaydi ko'pchilik. O'ylaydi emas, ko'pchilik emas. Ozgina o'zini xur fikri yo'q, birovning gapiga lukkillab ergashib ketadigan odamlar shunaqa deb o'ylaydi. Vaholanki rus shovinizmiga eng keskin gaplarni gapirayotgan Abror Muxtor Ali. Tanlov bo'lib qolganda ikkita zarardan birini tanlash kerak. U ham zarar, bu ham zarar desa, shar'iy asosga ko'ra xafud dararayn zararni yengilrog'ini tanlanadi degan ma'noda ba'zan tanlovlarimni aytganman. Islom bizga aqida erkinligi bilan birga
an'analarni, qadriyatlarni saqlab qolishlik mumkinligini aytadi. Ya'ni har bitta odam arab bo'lishligi majbur emas. Payg'ambar alayhissalotu vasallam arab bo'lganlar, arablar kiyadigan kiyimni kiyganlar, arablarni ichida yurganlari uchun o'sha urfga ko'ra hayotlarini kechirganlar. Va hech bitta sahih sanadi bor, ya'ni ishonchli bo'lgan hadisda kiyimlarini sunnat ekanligini ta'kidlamaganlar. Mana salla haqida ko'pchilik gapiradi-da, sallani sunnat deydi, boshqa narsa deydi, lekin payg'ambar alayhissalotu vasallamdan salla ibodat uchun alohida kiyiladigan kiyim sifatida birorta sahih hadis yo'q. Bu degani sallaga past nazar bilan qarashmas, salla islom ummatining bir simmati sifatida, belgisi sifatida mashhur bo'lgan. Qaniydi buni modaligini saqlab qola olganimiz deydi. Boshqa propagandalarga ergashib, ularga taqlid qilib, ularni orqasidan ketib qolmaganimizda edi. Qaniydi tonimizni kiyib, o'zimizni belbog'imiz, o'zimizni do'ppimiz, o'zimizni sallamizni hozirgacha moda qilib olib kela olganimizda edi. Qaniydi? Yo'q, unaqa qila olmadik. Eski sasib ketgan do'ppini sunnat deb yurdik biz. Natija nima bo'ldi? Natija yoshlarni yo'qotdik. Salla u yoqda tursin, do'ppi ham kiymay qo'ydi. Ha, payg'ambar alayhissalotu vasallam demak, qadriyatlarni inson o'zining qaysi qavmidan bo'lsa, o'sha qavmini himoya qilishi mumkinligiga ijozat berdilar, taqiqlamadilar. Qavmiyatchilik, men masalan o'zbekman, o'zbekligimda qola bilishlikka intilishimni shariat man qilmaydi. Islom man qilmadi buni. Faqat o'zbekligim bilan faxrlanib qolganlarni millat o'laroq pastga urushligimni taqiqladi. İmam Ahmad'da alohida hadis var, qattiq keskin qoraladi. Millatchiligini "Men da'a ala asabiyya falaysa minna" dedilar. Kim millatchilikka chaqirsa bizdan emas dedilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam. Demak, o'sha millat o'laroq o'zbek qadriyatlariga bog'lanish, bog'liq bo'lishlikka intilish insonning asliyatini saqlashlikka yordam beradi. Buni safarda yurganlar juda yaxshi biladi. Yevropada yurgan, Shvetsiyada yurgan, Amerikada yurgan, ya'ni o'zini an'anaviy vatanidan, yurtidan halol rizq topaman deb musofirchilikka ketgan odamlar juda yaxshi biladi. Farzand tarbiya qiladi, qo'ni-qo'shnisi boshqa millat, maktabga boryapti, o'quvchilar boshqa. O'sha joyda integrallashuv natijasida bolaning tarbiyasi uchun o'zlik naqadar muhim ekanligini his qiladi. Buni e'tirof ham qiladi. Meni gapimni inkor qiladigan odam bo'lsa eshitamiz. Misol uchun, "Yo'q, bizga o'zbek qadriyati kerak emas. Biz bu xalqimizni har qanday millatning ya'ni shakliga integrallashib ketsa ham rozimiz" degan odam juda kam. Bunaqa degan odam farzandini birinchi yoki ikkinchi avlodini qo'ldan boy beradi. Yo'qotadi. Tilini yo'qotadi. O'g'lingiz siz tilni o'rganasiz, boshqa tilni. O'g'lingiz sizni tilingizni o'rganishlikda biroz qiynaladi. Keyingi nabirangizdan mahrum bo'lasiz. Nimaga? O'zlik himoya qilinmagani uchun. Men doim o'zimda bu narsalarni gapirar ekanman, amalda qo'limdan kelganicha. Meni qo'limda qanaqa imkoniyat bor? Mablag' o'laroq, siyosiy harakat o'laroq nima imkoniyatim bor? Buni harakatim qilyapman. Maktab ochganmiz. Jadidlar maktabi dedik, nomini o'tkaz olganimiz yo'q. Majbur bo'ldik, Power High School deb maktab ochganmiz. Maktabimizda aynan ilmni qadriyat asosida olish lozimligiga urg'u beramiz. Hozir 230 ga yaqin bolalar bor, yana qabullar davom etyapti. Mana shu maktablarimizda dunyoni har qanday sohasida, dunyo maydoniga chiqib turib, ilmiy asosga ega bo'la oladigan trampilinni yasashga harakat qilyapmiz, lekin qadriyatini boy bermasin. Qadimda Yaponiya dunyoning xohlagan joyida o'qiyman degan o'zining fuqarosini 100% ta'minlagan. Lekin shart qo'ygan. Oilang qoladi Yaponiyada, dunyoning xohlagan joyiga borib o'qiysan, mutaxassis bo'lasan, vatanga qaytib kelasan deydi. Va buni uddalaydi. Dunyoning xohlagan joyidan ilm olgan mutaxassislar kelib o'zini yurtini rivojlantiradi.
Bu bilan men sizlarga aytmoqchiman, kelinglar, men bu suhbatda hech kimni hech narsaga majburlamayman. Meni bu suhbatga taklif qilganingizlar uchun alohida tashakkurdi. Va men kuzatib turdim, menga ba'zi anaqalar xabar ham berib turdi. Negatif fikrlar, nima qilamiz buni eshitib degan gaplar ham bor. Yo, meni eshitish majbur emas. Majbur emas. Va meni tutgan pozitsiyam avvalam aytgan edim. Menga nisbatan kimdir neytral bo'lishligini imkonini qo'ymaydi. Agar meni eshitsa, yo menga do'st bo'ladi, yoki dushman bo'ladi. Chunki meni pozitsiyam aniq. Men iliq-miliq odam emasman. Men aniq e'tiqod olarak İslam e'tiqodini, payg'ambar olarak Rasulullohni, din olarak İslam'ını kabul qilgan odamman. Millat olarak O'zbek qadriyatiga, san'atiga, tiliga bog'liq odamman. She'riyatiga bog'liq odamman. Mana shuni targ'ib qilaman. Farzandimni shunday bo'lishligini, meni qo'limda tarbiya topishi mumkin bo'lgan insonlarni shunday bo'lishini ta'minlashga harakat qilaman. Buni qattiq ta'kidlayman. Va Yevropalarga ko'chib ketgan, boshqa mamlakatlarda yashayotgan tanishlarim, o'rtoqlarimni bir qanchasining dardu hasratini eshitaman. Farzandidan judo bo'lib qolayotganligini ko'rib turibman. Mendan maslahat, jiddiy maslahat beradigan odam emasman. Shu odamni maslahati ham kerak deb so'raganlarga, farzandingiz o'zbek tilini yo'qotmasin. Farzandingiz qodiriyni o'qisin. Farzandingiz o'zbek she'riyatidan uzoq bo'lmasin deb maslahat beraman. Bu maslahatlarimni ustozlarning ko'pchiligidan olaman. Ha, albatta men bu fikrlarni o'zimni shaxsiy gapimdan gapirayotganman yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Qur'onni arabiy nozil bo'lishligi hammaning arab bo'lishligini ta'kidlamadilar. Salmon al-Forisiyni forslar uchun Fotihani tarjima qilib berishlikka harakat qilishligi bu forslar ham o'zining fors tilida hayotni davom ettirishligi mumkinligiga ishora qiladi. Va yana ya'ni shunga o'xshagan hodisalardan minglab keltirish mumkin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam davrlarida insonning ilmiy saviyasi, iymoniy saviyasi oshsa, boshqalar ko'rmaydigan narsani ko'rishni boshlaydi. Bular tajribalarda ko'rildi. Sahobalardan Abbos ibn Abdul Muttalib va Ibn Abbos Ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhumolar payg'ambar alayhissalotu vasallamni oldilariga kelishadi. Imom Ahmad va Tabaroniy keltirgan buni sahih sanad bilan. Abbos bu payg'ambar alayhissalotu vasallamni amakilari. Abdulloh ibn Abbos Abbosning o'g'li. Bu ikkita zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldilariga kelishdi masjidda. Kirganlarida Abdulloh ibn Abbos ko'rdiki, payg'ambar alayhissalom bir kishi bilan o'ta muhim narsani gaplashyaptilar. O'ta muhim, jiddiy narsani gaplashyaptilar. Abbos bo'lsa, haliga odamni ko'rmadi. Va payg'ambar alayhissalotu vasallamga salom berishgan edi, payg'ambar alayhissalotu vasallam bu ikkalalariga uncha e'tibor bermadilar va bular keyin chiqib ketishdi masjiddan. Shunda Abbos o'zini o'g'liga aytdiki, radhiyallohu anhuma, "Ey Abdulloh, ko'rdingmi amakingni bizga e'tibor bermadi?" dedi. Shunda Abdulloh ibn Abbos aytdilarki, "Ey otajon, oldilarda bir odam bor edi, o'ta muhim mavzuni gaplashayotgan edi. Shu sababli bizga e'tibor bera olmay qoldilar," dedi. Abbos aytdiki, "Oldilarda odam yo'q edi-ku," dedi. "Yo'q, men ko'rdim, odam bor edi," dedi. Yur qaytdik, qaytib kelishdi. Kirganlarida payg'ambar alayhissalotu vasallam ularni yaxshi qabul qildilar. Shunda voqeani, hodisani aytib berganlarida Abdulloh ibn Abbosga qaradilarida, "Ey ibn Abbos, rostdan ham yonimda turgan odamni ko'rdingmi?" dedilar. "Ko'rdim," dedi. "U Jibril edi," dedilar. "Jibril bilan bitta masalada gaplashib turgan edim, sen ko'ribsan," dedilar. Mana shu rivoyat insonning nimani ko'ra olishligini saviyasini bildiradi. İnsan imoniy saviyada ilmiy ya'ni fikr doirasi kengaygan sari ko'rish nazariyasi o'zgarib boradi. Bir narsani devorni orqasidagi hodisani ham ko'rishi mumkin inson. İnsonning farosati bo'layotgan hodisalarning oqimini bilishi mumkin. Siyosiy tahlillarda insonning bu ongi unga mayoq vazifasini o'tashi mumkin, mash'ala bo'lishligi mumkin unga.
bir hadisani biz ko'rib turib, shu hodisa bundan keyin mana buni ehtimolini beradi desak, bu g'aybni da'vo qilish emas, farosatni samarasi bu. O'shanga tasavvufda gap bor. Mingta karomatga bitta farosat dars beradi deydi. Karomat u karomat u. Lekin farosat har bir musulmonga zarur qurol hisoblanadi. Oila masalalari Qur'on ta'limoti bilan o'zimizni asli qadriyatlarimizga singib ketgan hodisalar bilan mustahkamlangan. Qur'oni Karim bizga oila bilan nikohlanib yashashlikni buyurgan. Qur'oni Karimda ba'zi o'rinda o'zingizlar nikohlaninglar deydi. Shaxsni o'ziga. Fankihu ma tobalakum minan nisa. O'zingizlarga yoqqan ayollardan nikohlaninglar. Shaxsni o'ziga. Ba'zi bir o'rinda va ankihul ayama minkum va solihin min ibadikum va imaikum. Ichingizlardagi bo'ydoqlaringizni, ersiz yurgan xotinlarni, xotini yo'q erkaklarni, xizmatkorlar, u paytdagi qullar, cho'rilarni nikohlab qo'yinglar deyapti. Oila jarayoni, safarda yuribsiz, o'zbek jamiyatini ichidasiz. Siz ichingizda kimdir bo'ydoq yurgan bo'lsa, buni oldini olishingiz shart. Bizning qadriyatlarimiz, an'analarimiz shuni taqozo qiladi. Oldin pul topishim kerak, oldin undoq qilishim kerak, bundoq qilishim kerak degan narsa bizni zaiflashtiradi. Nimaga? Insonning ehtiyojlari, insonning g'arizasi uni foydali ish koeffitsiyentini kamaytirib oladi. Chunki u g'ariza asli bilan qondirish kerak. Inson chanqasa suv ichish kerak. Chanqagan odamga suv haqida ertak aytib berganingiz bilan chanqog'i qonmaydi. Unga suv berish kerak. Qur'on shuni aytadi bizga. Nima uchun buni aytayapman? Oila strategiyasi dunyoda ma'lum bir millatlarni ichida saqlanib qolgan xolos. Ularda tug'ishdan saqlanish gunohi kabira. Masalan, yahudiylarda. Yahudiylarni kuzatinglar, sizlarda shu Amerikada bor shunaqa diniga amal qiladigan yahudiylar. 15 talab, 20 talab tug'ib tashay bo'ladi. Nimaga? Kam millatimiz ko'payishimiz kerak deydi ular. Tug'ishlikdan saqlanishlikni gunohi kabira deydi ular. Kasal bo'lsa ham tug'averadi. Ko'payishimiz kerak deydi. Lekin nimaga? Musulmon xalqlarini ichida tug'ish kontroli qilinadi. Ikkitadan keyin to'xta deyiladi, uchtadan keyin janjal qilin, to'rttasiga to'polon qilib tashlashadi. Nimaga? Nimaga? Qonuniy asosi yo'q buni. Bizning millatni kamaytirish strategiyasi bor, rejasi bor. Mana shu rejalarni buzishlik uchun biz nikoh masalalariga jiddiy amal qilishimiz kerak. Uylanishimiz kerak. Farzand ko'rishimiz kerak. Farzandni qadriyatlar bilan o'zining ota-onasiga, ildiziga bog'liq holda tarbiya qilishimiz kerak. Ana shu tarbiya orqasida xalqimizni asrab qolishimiz kerak. Bizning xalqimizni ya'ni parokanda bo'lishligidan imperialist kuchlar manfaatdor. O'rta Osiyoni hozirgi kunda turli xil qabilalarga, qavmlarga bo'lib tashab, endi shuni ichida bu nikoh masalasiga urg'u berib, qizlarni har turli propaganda bilan obro'sizlantirib, har ishni qilib yotishibdi. Undan tashqari islomni islom nomi bilan, radikal tushunchalar bilan islomni qoralashga harakat qilishyapti. O'zimizdan chiqqan bolalar orqali. Biz safarda, men o'zim ham ko'p safarda yuraman. Mana hozir Misrdaman. Nasib bo'lsa Yevropaga ham safar qilish rejalarim bor. Nasib bo'lsa balki Amerikaga ham borarman. Safarda insonni asrab qoladigan narsasi asli qadriyatlari, o'zi, tili, adabiyoti, san'ati. Bu narsalarga urg'u berarkanmiz har doim. O'zimizni himoya qilayotgan, o'zimizni himoya konseptimizni tuzayotgan bo'lamiz. Bizga o'zini o'zi o'ldiradigan radikallar kerak emas.
Çünkü İslam insanın özünü öldürüşlüğünü talim vermeydi. İslam belki insanın yaşatış talimini verirdi. Peygamber aleyhissalatu vesselam insan zatını yani Adem'nin farzandı ekanligini, Adem tuproqdan paydo bo'lganligini ta'kidlab keldi. Bu tushuncha kimga yoqmadi? Hammamiz Adem'ni farzandı ekanmiz, Adem tuproqdan yaratilgan ekan. Kimga yoqmadi bu? O'zini boshqalardan ustun qo'ygan odamlarga yoqmadi. Ya'ni boshqaruv tizimasida rahbarlikni qo'lga olgan, boshqalarni qul o'rnida ko'rgan, ongsiz bir mahluk sifatida ko'rgan odamlarga yoqmadi bu. Ular qabul qilmadi. Islomni birinchi qabul qilgan odamlarni ko'ring. Islomni birinchi qabul qilgan odamlar intellektual kuchli odamlar emas. Habashistondan kelgan Bilal islomni qabul qilyapti. Rumdan kelgan Suhayb Rumi qul islomni qabul qilyapti. Ammor ibn Yosir islomni qabul qilyapti. Oilasi bilan hammasi qul. Onasi cho'ri. O'zi qulvatcha islomni qabul qilyapti. Yuqorida aytganimdek Abu Lahab qabul qilmayapti. Nadir ibn Horis qabul qilmayapti. Abu Jahl qabul qilmayapti. Nimaga? Ular mana shu tenglikni yoqtirishmadi. O'sha johiliyatni sindirgani keldi islom. Biz musulmonmiz deb ayyuhonda solamiz. Har doim joyda musulmonchiligimizni bir ta'kidlab qo'yamiz odamlarning ichida go'yoki. Lekin musulmonchilik la ilaha illalloh kalimasini aytib qo'yishligini o'zi bilan sifatlanmaydi. Buni musulmon deb aytaveramiz u, lekin asl islomni yashamoqchi bo'lgan odam inson zotining odam alayhissalomdan tarqagan qadriyatlari bir tuproqdan tarqayotgan odamligini bilishlikka, ya'ni qabul qilishlikka qurilgan. Men ba'zilarni, ko'pchilik aytmayman, masalan, Amerikada yurgan ba'zilar, O'zbekistonda yurgan o'zbeklarni qul deyapti. O'zbeklar qul ekan, Amerikaga chiqib ketsa ozod bo'lar ekan. Hammaga aytmayapman, takrorlayapman. Hamma emas bu. Ovozga qo'ysangiz 10% chiqib chiqmaydi una qadar. Bor lekin shuna qadar. Yo, o'zbeklar qul emas. Amerika butun dunyoni egasi emas. Amerikada ham o'ziga yarasha muammolar bo'lgani singari o'ziga yarasha intellektlar bor. U joydan ham olish mumkin bo'lgan kerak narsalar bor, u joydan ham saqlanish kerak bo'lgan narsalar bor. Meni orqavoratdan eshitgan odamlar Amerikani nima deydi? Yomonlaydi faqat. Amerika propagandasiga qarshi fikr bildiradi degan fikrni tarqatishadi. Yo'qqa emas. Amerikadagi ilmiy jarayonlarni, Silikon vodiysidagi ilmiy harakatlarni, bugungi kunda bo'layotgan ilmiy asoslarga kerak bo'lgan disiplinani olish lozimligini doim ta'kidlayman. Qayerdan bo'lsa ham. Bunga bizni iymonimiz taqozo qiladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytadilarki, "Al-hikmatu dallatul mu'min haythuma wajadaha akhadaha" deganlar. Hikmat mu'minning yo'qotgan narsasi, ya'ni mu'minniki. Qayerdan topsa, olaveradi dedilar. Hikmat bizniki. Amerikada yotibdimi u? Yaponiyada turibdimi? Olaveramiz. Lekin integrallashib ketmaymiz. Men o aytayotgan qizil nuqta, qizil chiziq mana shu joyda. Guruh sifatida suhbatni qabul qilganimni sababi mana shu. Men o'zimni fikrimni kimgadir majburlab singdirishga hech qachon harakat qilmaganman. Abror Muxtor Aliyning shaxsiy gapi bo'lsa, hech qachon ergashib ketmanglar u gapga deganman. Men agar ergashish kerak bo'ladigan bir narsani aytadigan bo'lsam, yo u Qur'ondan, sunnatdan, salaf ummatning fahmidan quvvatlangan bo'lish kerak, o'shanda olinglar deganman. Va mana shu hodisalarda propaganda to'g'risida ham yuqorida men biroz to'xtaldim, propagandani ozgina yana atrof chekasini ochishimiz kerak. Bugungi kunda dunyo propagandasini 80%dan oshig'i islamofob propaganda sifatida talqin qilinadi. Hech qachon musulmon xalqlarni
rivojlanishligini, ularning yutuqlarini qo'llab-quvvatlamaydi. Mana shu 80% propaganda malzamalari. Ular haqiqatni gapirganda ko'rinaveradi. Bizni islom ta'limotimizda haqiqatni gapirgan har qanday odam haqiqat parvar hisoblanmaydi. Qaytaraman, bu sitata bu, bu iqtibos bu. Bu aksioma bu. Haqiqatni gapirgan odam har doim haqparvar bo'lavermaydi. Ba'zi o'rinlarda haq kalimani gapirib, o'sha haq kalimadan suiiste'mol qilib, boshqa odamning qonini, jonini o'ziga halol sanashlik ehtimoli bor odamlarni. O'shaning uchun, masalan, ozodlik propagandasi, BBC propagandasi to'g'ri gapni gapiryapti-ku degan odamlarning fikriga, ongiga ta'sir qilib, uni gapini qabul qilishimiz kerak degan o'z-o'zidan xulosani chiqarishlik to'g'ri emas deyman men. Nima uchun? Chunki men hali biror marta ko'rganim yo'qki, mana shu tashkilotlar bu o'zlarining propagandalari bilan dunyo maydonida bizni xalqlarimizni rivojlanib ketishligini xursand bo'lib qabul qilganini ko'rmaganman. Ko'rganlar bo'lsa, ya'ni men ko'rmaganim yo'q degani emas. Ko'rganlar bo'lsa, o'rtoqlashaylik. Qayerda shular o'zbek xalqini rivojlanib ketishligidan xursand bo'lganligini, o'zbek xalqiga yetadigan zarardan xafa bo'lganligini ko'rgan bular bo'lsa, o'rtoqlashamiz. Hozir suhbat davomida balki uni gaplashamiz. Bu propagandalardan saqlanishni yo'li in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Bizning o'zimizni propaganda maydonimiz bo'lishi shart. Men xursand bo'lganim, o'zbeklar jamiyatini tashkil qilishligini o'zi katta hodisa. Chunki o'zingizni propaganda maydoningiz bor. O'zingiz bir jamiyatni tashkil qilyapsiz, jamlanyapsiz, birlashyapsiz. Birlikda barakat bor. Payg'ambar alayhissalom sahobalar bilan bir joyga ketayotganlarida har kim har joyda o'tirgan ekan. Ularni to'pladilar-da, bir bo'lib o'turinglar dedilar. Sizlarni har turli joyda o'tirishinglardan shayton xursand bo'ladi dedilar. Tafriqada ummatning, xalqning kuchini, quvvatini ketishligi bor. Va tadhabari hukm dedi Alloh taolo. Kuchlar ketib qoladi tafriqa qilsanglar. Ana shu propaganda malzamalari bizni farzandlarimizni qurbon qilishi mumkin. Oilamizni ichiga kirib ketishi mumkin. Biz buni himoya qilmasak, bolamizga to'g'ri propagandani ko'rsatmasak, farzandimizni to'g'ri yo'nalishda odobini, axloqini himoya qilmasak, biz ko'p narsada yutqizib qo'yamiz. Ko'p gapirish mumkin. Men endi ko'proq interaktiv suhbatni yaxshi ko'raman. Balki kimlarnidir zeriktirib qo'ygan bo'lsa, ma'zur ko'rasizlar. Agar rozi bo'lsanglar, savol-javoblarga o'tsak. Nima deysizlar? Ha, savollar ham ko'payib qoldi. Rahmat. Xo'p, birinchi o'zimga birinchi savolim berib olsam. Bismillah. Xo'p, shunaqa birinchi Hasan Qolikam bilan suhbat bo'ldi, mana siz chaqirding. Ba'zi odamlarda shunaqa mulohaza paydo bo'ldiki, bu narsa diniy domlalarni suhbatini ko'paytirish bu yerda o'zbeklar orasida ksenofobiyani rivojlantirmaydimi? G'ayridinlarga nisbatan yo'l qarash shakllanib qolmaydimi bizda? Degan mulohazalar bo'ldi. Mening savolim shunday iboratki, bizning dinimizda sol g'ayridin yurtida yashayotganingizda g'ayridinlarga nafratlanib, yo'l qarash qilib, ularga dushman kayfiyatda yurish kerak. Dinimiz bilan qanday muomala qilishni buyuradi? Bizni dinimiz g'ayri dinlar bilan bo'ladigan muomalada modomiki harbiy vaziyat bo'lmasa, urush vaziyati bo'lmasa, o'zaro o'rtada shartnomalar bo'ladigan bo'lsa, ularning haqqini musulmonning haqqi dek himoya qilish lozimligini aytadi. Bizni suhbatlarimizni o'zimizdan eshitmagani uchun ko'p odamlar ko'pincha bular musulmon, ha, demak g'ayri dinlarni yomon ko'radi degan xulosaga borib qolgan. Yuqorida men bekorga bunga urg'u berib ketganim yo'q. G'ayri dinlarni o'ldirish kerak, ularga nisbatan fobiya bilan yashash kerak degan narsani radikal tushunchadagi odamlar qiladi.
İslam'ı doğru düşünmeyen, İslam'a nispeten doğru fundament bilen ilim olmayan adamlarda bu nasıl payda buladı. Biz daim aytemiz, hatta ki radikallar bilen bugün bahslerde, ular Kur'an-ı Kerim'de, Tavbe Suresi'de faktulul müşrikine haytu ve cettumuhum ayetini delil kılıp, biz cihat kılıyapmız, kafirini kayırdı kursan, müşrikini kayırdı topsan, öldür degen, mana ayet degen ayetlerine doğru mana aytiyetken ispatlap kigenmiz. Bu noto'g'ri ma'no aytayotganini isbotlaganimiz uchun ular bizga nisbatan haqorat gaplarini gapirib kelyapti shu kungacha. Siz dunyoni qaysi burchagida yasharkansiz, diningizga amal qilish imkoniyatingiz bo'lsa, qo'shningiz nasroniy, narginisi yahudi, ani to'g'risidagi ateist, narginisi buddist bo'ladigan bo'lsa, ularni xudolarini so'kishni islom taqiqlaydi. وَلَا تَسُبُّ الَّذِينِ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ Allah'tan başkaya dua kılıp, ibadet kılıp yürgenlerini, hudalarını sökmeyinler deyin Allah Ta'ala. فَيَسُبُّ اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلِمٍ Uşa, ularını hudasını sökseniz, adli söküş neydi yaptı? Ularını hudasını sökseniz, ilimsizlerce Allah'ını hakarat kıladı ular. Siz bir adamla neme değişliğini anık bilip durup ularge muamele kılsayız, onu aitken yapıge cevapkar bolasın. Haddi cümlede onu hudasını sokmayasınız. Hatta Avrupa'da yürgen, Amerika'da yürgen adamlar Müslüman, Nasrani ortasındaki muamelelerde bayram münasebeti de birbirine tabrikleşlikke ruhsat verirdi bizi İslam. Onların hediyelerini kabul kılışke ruhsat verirdi. Bu gapimizi, radikal karıştaki adamlar kesip olup, mene kurduylar mı bu yenge ili ruhsat verdi de bizge buna kanki propaganda kılışadı. Yukarıda etti mi? Bizni pozisyemiz anık boganı üçün ya dost buladı bizge ya düşman buladı. Bizni pozisyemiz doğru açık aydın bir kitilmegen pozisyen. Nasrani adam eğer özünü pas hası münasebeti bilen tuhum pişirip sizge ap çıksa, meyve pişirip sizge ap çıksa kabul kılışke ruhsat verirdi. Aşanımızda rivayet var. Bir türlü ayollar gelip Ayşe anamızdan soruştu. İmam Tabarani keltirgen bunu yiyem. Bizge dedi, başka din vekilleri özlerini bayram münasebetleri bilen. Navruz, Mihrican münasebeti bilen sovgalar bir iş yaptı. Ne kılaydık? Degen de Hazreti Ayşe anamız ettiler ki, favakih bulsa, meyveler bulsa kabul kılavuruyunlar. Göç bulsa kabul kımıyınlar dediler. Çünkü göçünü ular Bismillah Allah'a kibar bilen soymayınlar. Şunun için göçünü almayınlar dediler. Lekin meyvesini alavuruyunlar dediler. İmam Malik özlerini, oğullarını, yazıv çizuv rivojlanmagan davrlar dedi. Araplarda yazıv çizuvga juda küçük itibar verilmagan. Ular yodlaş üstüge kurgan özünü ilmi asaslarını. Yazıv çizuvga okutadigan okutuvchisi Navruzni nişallaydigan kavumdan eken. Navruz künüge sovg'a jo'natadilar. Sahih rivoyatlar bular. Yevropada bu Yusuf Qaradaviyni Al-Halon va Al-Harom degan asari bor. O'qisangiz, Yevropadagi musulmonlarga oila strukturasi zaiflashib ketgan, ota anaqada qolib ketgan, boshqa joyga o'tib ketgan, farzand yo'q bo'lib ketganda oilada bitta keksa ayol qolgan. Şu ayol it boqsa bo'ladimi desa, Yusuf Qaradaviy o'sha Yevropaga, o'sha Amerikadagi musulmon ayolga it boqishga ruxsat ekanligini aytadi. Fatvo ijtihod bu ham. Nimaga desa, chunki uni boquvchisi yo'q, qarovchisi yo'q, uyini himoyachisi yo'q. Deydi. İslam her qanday vaziyatga muqobil fatvo beradi. İslamda falan narsa yo'q deyish uchun ilim kerak emas. O'shanga johil jamoalar, radikal qarashdagi, qo'liga qurol olib odam otib yurgan odamlar hamma narsani harom deyishlikka xaris bo'ladi. Nimaga? Ilm yo'q. Harom deyish osonda. Bu yo'q, u yo'q, bu yo'q deb tashlayveradi. Lekin bir narsani isbotlash uchun ilm kerak. Xalqqa fatvo topib berish uchun ilm kerak. Buni sabotaj qilib, nima deyishadi? Ha, mullalar deydi, yo'l topadi deydi. Yol topsa halka fayda ki.
O yol topganda nimanidir havoi nafsiga emas. İlimge asoslab yo'l topadi. O'shaning uchun Yevropada yurgan, Amerikada yurgan odamlar hech qachon nasroniyga nisbatan xomraygan, unga nisbatan jahl ko'zi bilan qaragan bo'lishligi mumkin emas. Chunki islom axloqiga zid. Nasroniy bilan qo'shni nasroniy bo'lsa, Amerikada shunaqa odat bor. Qarasa notanish bo'lsa ham kulib qo'yadi. Nimaga kulib qo'yadi? Madaniyat. Ha bu madaniyat bizda edi-yu. Peygamber aleyhissalatu vesselam tabassumuka li vajhi akhika sadaqatun dedilar. Birodaringning yuziga kulib qarab qo'yishliging sadaqa dedilar. Bu yerdagi birodar iymoniy birodarmi yoki nasli birodarmi? Birodar kalimasi umum bo'lganligi uchun ikkalasiga o'taveradi. Çünkü uyam Adam aleyhisselamning avlodi bo'lgan uchun Adam naslidan bizga birodar bo'ladi. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Salih'ni birodarlariga da'vatga jo'natdi deydi. Salih'ni birodarlari müşrikler idi. Kavmi müşrik idi. Demek ularga kulib boqish bizning madaniyatimiz. Ularga sovg'a chiqarish bizning madaniyatimiz. İslam madaniyati bu. İslam madaniyati yani fobiya bilan yashashligi mumkin emas. İslam madaniyati har qanday joyda o'zining kuchli saviyasini ko'rsata olishligi shart. Onun için İslam bilish kerak. İslam axloqini o'rganish kerak. Qisqaroq shu. Rahmat bo'lsa, yana bir Chanboy degan do'stini savolga gapdilar. Assalomu alaykum, men Fura haydovchisiman. Yaqindan boshlab Furani ichida namozlarimni o'qib yurgandim. Abdulaziz domlani pastga tushib o'qish kerak deganlarini eshitib qoldim. Har xil shtatlarda yuraman, havolar har xil, yomg'irli yoki juda ham sovuq bo'ladi. Sabohim vaziyatga qarab imkon qadar Furani ichida o'qisam bo'ladimi, debdilar. Men ozgina o'tmoqchiman. Bu yerdagi Furalar har xil bo'ladi. Misol uchun Yevropadagi Furalar kichikroq bo'ladi. Bu yerdagi Amerikadagi Furalar bemalol odam turib, qiyom hamma butunlanib bemalol bajarishi mumkin. Ya'ni markabda, mashinada, furada yurgan odam ba'zilar mashinani haydab ketayotganda ham o'qib olar ekanda, o'shanga bu to'g'ri bo'lmaydi, tushib turib o'qiladi degan domlalar. Lekin furani bir joyga to'xtatsangiz yoki boshqa sherigingiz minsa, siz furani ustida ichida turib-turib o'qib olish imkoniyatingiz bo'lsa, o'qiyverasiz. Uni to'xtatib yerga tushish shart emas. Ayniqsa qiyom rukuni qilish imkoniyatingiz bormi? Bor. Qilaverasiz, muammo yo'q. Qiblaga yuzlanish imkoniyati bo'lsa, yuzlanasiz. Agar yuzlanish imkoniyati bo'lmasa, katta trassa, to'xtash imkoniyati bo'lmasa, ya'ni qaragan tarafingizni qibla deb o'qiyverasiz. Muammo yo'q. Tushunadingmi? Aha, rahmat. Xo'p, endi bu yerda takrorlar bilan savollar ekan, ma'lumot beramiz. Bekmurod bo'lgan do'stimiz. Farzandimizni qarab turgan begona jamiyatning zararli ta'sirlaridan asrash haqida fikr domlan fikrlarini bilmoqchi edim, deyaptilar. Farzandni jamiyatdagi zararli ta'sirlardan asrash farzandni vaqtini intizomga solish bilan bo'ladi. Iymoniy, e'tiqodiy o'zlik qadriyatlarga band qilish bilan bo'ladi. Bolani agar ayniqsa Yevropa, Amerika davlatlarida haddan ziyod erkinlik taqdim qilinadi. Ya'ni erkinlik o'zi boshqa odamning chegarasiga, boshqa odamning erkinlik chegarasiga tajovuz qilmaslik kerak. Bazı o'rinlarda ularda boshqa odamning chegarasiga tajovuz qilib ketishi ham erkinlik deydi. Masalan, Fransiyada Charlie Hebdo payg'ambar alayhissalotu vasallamni haqorat qilib, karikatura qilishlikni erkinlik dedi. Holanki u bizning chegaramizni buzish u. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bizga onamizdan, otamizdan ustun turadi u zot. U zotni karikatura qilish erkinlik emas. Bizning erkinligimizga tajovuz u. Mana shu narsalarni, kriteriyalarni bolalarga o'rgatishimiz kerak. Erkinlik chegaranga boshqa odamni qo'ymaysan, boshqa odamning erkinlik chegarasiga tajovuz qilmaysan deyishimiz kerak. Va milliy qadriyatlarimizni mana shu o'zbek jamiyati tashkil qilib turishligini tavsiya qilgan bo'lardim. Ya'ni buni
ne kadar amalga aşadı, belki işte uzaylar kutturgandır sizlerem, işte mi tarmaklarda güzel tuturamam, aş kılış, yığılışıp somsa kılış, koy suyu iş, kebi narsaları kutturasılar. Şu bilen birge, bizi özümüzün milli oyunlarımızını oynayış, yok ki şir hallik kılış, mesela navai hallik kılış, Kadri'nin asarını okuyuş, kebi narsalarını hem uyuşturup duruş gerek. Bolalar içi de şu musabakalarını utkazış gerek. Özligimizni himoya qilishlikka kuchimiz yetmasa, bolalarimizga kuchimiz yetmaydi ki. Biz bolamizni iymoniy, e'tiqodiy, an'anaviy qadriyat bilan tarbiya qilib qo'ysak, keyin bolamizdan xavotir qilmaymiz. Dunyoni qaysi burchakka borsin, o'zi bilan o'zi yuradi. Ya'ni etiketkasi yuradi o'zida doim. Yuqorida aytgan gaplarimga qisqacha qo'shimcha bolaga kutubxona qilishimiz kerak. Kutubxona va kitobga qiziqtirishimiz kerak. Bugungi kunda kitob o'qishlik juda qiyin bo'lib qoldi. Ijtimoiy tarmoq kuchayib ketganligi uchun kitobcha surilib qoldi. Yo'q, kitobni o'qitishimiz kerak. Jahon adabiyotini ham o'qisin. Jahon adabiyotini o'qisin. Aleksandr Dumani o'qisin. Viktor Hugo'ni o'qisin. Goethe'ni o'qisin. O'qisin hammasini. Lekin shuni faqat ularni tilida emas, bizni tilimizda ham o'qisin. Shu bilan birga o'z qadriyatlarini qadriyat sifatida bilsin. Men avvalam aytdim suhbatlarda, inson hayotida qiymat bor, qadriyat bor. Bolalarga shuni o'rgatishimiz kerak. Qiymat nima desa, bir narsaning bahosi. Ne kadar o qimmat bo'lsin, uni qiymati bor. Yeryüzüde satıp alış mümkün bugün narsanı kımmeti bu meydi. Satıp alsa buladı onu. Ben de yok olasa pul. Lekin satıp alırsam pulum bu satıp alayım ben. Mesela deyelik Alişur Usmanov'ni Dilber degen kemesi. 700 milyon dolar mı turadı? Beni hazır çüşümgeyem kırmayedigen pul. Ben için kımmet. Lekin Alişur Usmanov için kımmetmez. Çünkü pulu satıp alayım onu. Lekin İnsan hayatı da satıp alıp bulmaydigan narsalar var. Onu nima deyiladi? Kadir deyiladi onu. Kadriyet deyiladi. Kıymet başka narsa, kadir başka narsa. Biz kıymet adamı bulmasligimiz gerek. Hemen narsanı pul bilen ölçeydigen, hemen narsanı satıp alsa buladigen deyip karamasligimiz gerek. Pul hemen narsanı hal kıladı degen adam, pul uçun hemen narsaga razı buladı. Bu adamın kadri yok. Bolalarımız kadrını bilsin. Sotulmaydigan narsalar var. Dünyada gurur, namus, vafa, iffet. Bunlar sotulmaydı bunlar. Bunlar kadrını bilgileydi. Milletinin kadrını bilgileydigen narsalar daim milletinin özü bilen yürüyüş gerek. Onun kıymeti yok. Onun kıymet biçi bu meydi. Bolamızga mana şu gayelerini sindirip barışımız gerek. Oğlum sen bütün dünyanı başkara agen, bütün dünyaya özünü küçünü korsata olgan ajdatlarını avladı sen. Bu kadrını, bu kadriyatını yokatmazlıkın kereydi. Orgatı barışımız kere. Bu kiçine şablon, bunu katta masştabda, ailede, hazıslarını, yani misaliyle bile etken de, Özbek cemiyeti de tatbik kılışımız kerek. Şahsi fikrim bu. Hop. Ayana juda ko'p beriladigan savollardan biri ekan. Kredit karta masalasida. Kredit kartani shundayki vaqtida pulni to'lab bo'lsangiz, sizga hech qanaqangi foiz tug'ilmaydi. Shuni vaqtida to'lab bo'lishni ilojini qila olsak, ishlatsak bo'ladi deb aytishyapti. Xo'p, Imom Buxoriyda bir hadis bor. Barira hadisi deyiladi. Barira radhiyallohu anha cho'ri bo'lganlar. Va xo'jayinlari u kishiga ma'lum bir miqdorda pul topib kelsang, o'sha pulni evaziga seni ozod qilamiz, deyishadi. Buni mukotaba deyiladi yoki mudabbara deyiladi, mukotaba. Barira Oysha onamizni oldiga kelib, meni xo'jayinlarim ozod qiladigan bo'ldi, faqat ma'lum bir mablag'ni topib olib borib berishim kerak. Oyma-oyga deb aytadi. Deganda Oysha onamiz aytadilarki, pulni men beraman, oyma-oy kutib o'tirmayman, hammasini to'layman, seni birdan ozod qilishsin. Faqat shart shuki, seni ozod qilganlik haqqini menga berishsin. Men ozod qilgan bo'lay seni.
deydilar. Nimaga desa, valo degan narsa bor. Qulni kim ozod qilgan bo'lsa, uning merosini o'sha odam oladi. Valo, mavlosi deyiladi. Bir yerda xursand bo'lib, xo'jayinning oldiga borib aytadi, "Meni ozod qiladigan bo'ldi, pulini beradigan bo'ldi Oysha onamiz, faqat shart ozod qilib yuborishlik uchun haqni Oysha onamizga berar ekansizlar" deganda, ular ko'nmaydi. "Yo, ozod qilsalar qilaversinlar, haq bizda qoladi" deyishadi. Bir yerda ikkinchi botta kelganda, Oysha onamizga bu gapni gapirib, xo'jayinlar ruxsat bermadi deganda, payg'ambar alayhissalom o'tirgan bo'ladilar ikkinchisida. Payg'ambar alayhissalom, "Nima bo'lyapti?" dedi. Shu hodisa shunaqa bo'ldi" deganda, Oysha onamizga qarab aytadilarki, "Pulni berib ozod qilaver" deydilar. "Al-valo liman a'taq" deydilar. Ya'ni ozod qilganlik haqqi pulni to'laganniki bo'ladi. Sen beraver. Ular nima shart qo'yishdan qat'i nazar, sen pulni to'layapsanmi? Ha, pulni beraver, ularning sharti botil deydilar. Va mihrobga chiqib hammani yig'ib, "Ey odamlar, nima bo'lyapti sizlarga? Alloh qo'ygan shart bor. Allohning shartiga qo'ygan boshqa shartlar 100 ta bo'lsa ham botil" deydilar. Shu hadisni keltirib, Imom Ahmad va Imom Abu Hanifa mazhabi ulamolari bir shartnomada botil shart bo'lsa, o'sha botil shartga yetib bormasdan siz sahih shartni ado qila olsangiz, unga amal qilsa bo'ladi deydi. Men nazariyasini gapirib berdim, endi kreditda shunaqa. Amerikada bor, Yevropada bor. Bankdan pul olasiz, masalan 10 ming dollar olasiz bir yilga. Bir yil muddatda qaytarib bersangiz, 10 mingni o'zini qaytib berasiz. Lekin bir yildan o'tib ketsa riba bo'ladi. Ana shu riba botil shart hisoblanadi. O'sha botiliga yetib bormasdan turib 10 mingni to'lab yuborishlik imkoniyatingiz bo'lsa, u bo'laveradi. Tushunarlimi? Xo'p, yana endi har safar domlalar kelishganda yoki shunaqa savol javoblar uyushtirilganda beriladigan savol to'g'risida, ya'ni ko'pchilik berishgani uchun o'qishga majburman. Ovqat dastlabki ovqat yetkazib berish masalasi. Ya'ni kelgan odam asosan tishni birinchi etap shundan boshlashadi ko'pchilik. Ya'ni oshxonadan ovqat olib yetkazib berishadi. Shunda endi har xil ovqat bo'ladi, savol ovqat bo'lmasligi ko'proq ehtimoli. Shu ishni qilsa bo'ladimi deyishyapti. O'zi aslida musulmon odam uchun shariat harom qilgan narsani tashlik joiz emas. Aslan bemalol bo'lgan vaziyatda. Bitta o'rinda joiz bo'ladi, u zarurat deyiladi. Zarurat nima desa, o'sha ishni qilmasa, buni yemog'i, ichmog'i yo'q, o'lim xavfi bor, xatari bor. O'sha o'lmagudek o'sha ishlarni qilib to o'zini o'nglab olguncha, boshqa yangi ish topguncha uni ishqini qilib tursa bo'ladi. Lekin borib shu ishga sharoiti bor, yemoq ichmog'i bor, bunaqa narsalarga o'zini topshirib yormaslik kerak. Chunki undan ko'ra saviyaliroq ish qilishlikka qodir inson. Qidirsa, izlasa qobiliyati bor uni. Halolni izlasa Alloh taolo haloldan rizq beradi. Rossiyadan ham ko'p odam savol berganda shu narsalarni juda ko'p savol bo'lganda oxiri aytdim men. Do'stim, bu musulmonning iffatiga to'g'ri kelmaydi. Sizga zarurat o'lmagidek bo'lgan vaziyatda bo'lsa mayli, qiling. Chunki boshqa ishingiz yo'q, musofirdasiz. Lekin boshqa ish qilish imkoniyatingiz bormi? Ha, uni qiling undan ko'ra. Deyiladi. Tushunarlimi? Ha, bunda rahmat domla. Hozir ayollarda ham savollar bor ekan, shunga hozir ayollardan savollarni eshitsak. Xo'p. Rahmat. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Savolning birinchisi, qabriston oldida o'tayotganda omen qilib qo'yiladi. Shu narsa o'zi bor narsami, to'g'rimi? Bu yerda ham Amerikada qabristonlar bor, yo'limizdan chiqib qoladi. Bu narsa nima qilish kerakmi, yo'qmi? Ikkinchi savol, ayollarimiz qozonchilik bilan shug'ullanadi aksariyati va tug'ilgan kunlar uchun tortlar pishiradilar. Mana shu narsa ham to'g'rimi deb so'rabdilar. Rahmat. Xo'p. Qabriston odobiga ko'ra qabristonni oldidan o'tayotgan inson qabrdagi yotganlarga salom berishligi bor. Assalomu alaykum ahlad diyar minal mu'minina val mu'minat. Assalomu alaykum ey qabristonda yotgan qabr egalari, mu'minlar, mu'minalar, muslimlar. Inna inshaalloh bikum lalahiqun.
tez kunda biz ham sizlarga yetib kelamiz. Antum sabaquna va nahnu bil asar. Sizlar oldinroq yetib keldinglar bu joyga, biz orqangizdan kelyapmiz biz ham deyiladi. Mana shu jumlalarning ma'nosida inson qabrni ko'rganda oxiratni eslashligi lozimligi chiqadi. Va shu bilan birga qabrda yotgan odamlarning haqqiga duo qilishlik bizning urfimizda bor. Aynan shar'iy islom nuqtai nazardan qabristonga borib ularning haqqiga duo qilishlik to'g'risida qattiq targ'ibot yo'q. Lekin bizning urfimizda qabrda yotgan odamlarning haqqiga duo qilib qo'yish bor. Birinchi borganda Ixlos surasini 11 marta o'qib, qabrda yotganlarning haqqiga duo qilish ma'qul. Bu narsani qilish joiz. Faqat u musulmon qabristoni bo'lish kerak. Musulmon bo'lmagan qabristonlardan ibratlarni o'tib ketiladi, ularda duo qilinmaydi. İkincisi, tushunarlilik qabriston to'g'risida. Rahmat, tushunarli. İkinci savol, ayollarimiz nima dediniz? Pazandachilik bilan shug'ullanadilar va tug'ilgan kunlar uchun tortlar pishiradilar. Xo'p, tug'ilgan kun masalasi, ayniqsa o'sha Yevropada yurgan, safarda yurgan odamlarimizga tug'ilgan kun masalasi diniy ritual emas. An'anaviy bir millatni qadriyati sifatida bo'ladigan bo'lsa, bu pazandachilik qilayotgan bizni ayollarimiz o'zini hunari bilan ularni tug'ilgan kunlariga narsa pishirib berishligini zarari yo'q. Chunki halol narsani qilyapti, ular nima ish qilishligiga bu odam javobgar bo'lmaydi. Lekin bozor tug'ilgan kunni yoz berish, shunga o'xshagan tortga shakllar berishlikni muammosi yo'q. Chunki bozor shunaqa. Siz ularni qandaydir ya'ni bir ishiga, diniy ishiga yordam bermayapsiz. Tug'ilgan kun diniy bir marosim emas. Lekin ularni pashasiga yoki diniy bir qadriyatlariga, boshqa din vakillariga yordam berishlik ma'nosi bo'ladigan bo'lsa, buni o'ylab ko'rish kerak. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Lekin tug'ilgan kunlarga muammo yo'q. Bu o'sha Yevropada, Amerikada yurganlarga xos fatvolar. Yusuf Qardoviyning fatvolarida bor bu. Tushunarlimi? Rahmat domlar. Yana bir savol tushyapti. Shu bu yerdagi bayramlarda, Christmas yoki Halloweenlarda tabriklab qo'ysa sizni Happy Halloween yoki Happy Christmas deb qanday yo'l tutish kerakmi deb javob berish kerak deyishyapti. Xo'p, o'sha yuqorida aytganimizdek, bu suriyalik mashhur olimlardan birlari, bu Abu Guddani ustozlari aytadilarki, agar Yevropada yurgan paytingizda boshqa din vakillari o'zlarini bayramlari munosabati bilan sizga tabriklasa yoki siz ularga va sizlarga ham deb munosabat qaytarsangiz, siz ularni dinini ulug'lagan bo'lmaysiz. E'tiqodingizda shunaqa narsa bo'lmaslik kerak. Biz siz ularga o'zingizga ham degan paytingizda diplomatik aloqada, diplomatik muomalada islom axloqi ulardan ustun turishligini ko'rsatishingiz kerak. Deydi va Qur'ondan oyat dalil keltiradi. Qur'onda Alloh taolo aytadiki: "Va iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha" deydi. Agar sizga bir tomon tabrik aitsa, tahiyyat, salom o'zi bu tamam sizga salom bersa yoki tahiyyot, tabrik yo'llasa, siz u tabrikdan afzalini qaytaring yoki o'shani mislini qaytaring deydi. Sizga bir odam siz ayniqsa sizni hayit bilan tabriklasa, bir xristian qo'shningiz sizni hayitingiz bilan tabriklasa, endi siz uni bayrami bilan tabriklashligingiz musulmonchilikda axloq ulardan ustun turishini isbotlash hisoblanadi deydi. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallam nima deganlar? Al-islam ya'lu va la yu'la alayhi deganlar. Islom har doim axloq ma'nosida, siyosat ma'nosida, iqtisod ma'nosida oliy turadi. Islomdan oliy nizom yo'q. O'shaning uchun bunaqa vaziyatlarda diplomatik ma'noda ularga bu muomalani qilib qo'yishlikka ijozat berishadi. Shu joyda ixtilof qiladigan ulamolarning fikri ham bor. Uni ham aytib ketishim kerak. Ba'zi ulamolar zohir fikrni qo'llab-quvvatlab, ularni tabriklash harom,
halol sanasa kofir bo'ladi deganlar ham bor. Chunki bayram bo'lganda bu gaplarni eshitasizlar. Har joyda chiqishadi. Ularning gapiga e'tibor bermanglar. Ular o'sha haromni olayotgan bo'lsa, olaversin u. Siz bu men aytayotgan ulamolarning fatvosini olar ekansiz, siz ham islom ta'limotining ijtihodiga ulamolar ko'rsatgan ko'rsatmaga amal qilayotgan bo'lasiz. Faqat e'tiqodingizda haligi narsani saqlab qoling. Ularni o'sha bayramini ulug'lash ma'nosida tabriklamayapsiz siz. Siz sizga nisbatan bo'lgan muomalada ularga go'zalroq muomala bilan javob berishlik bobidan tabriklayapsiz. Unda joiz bo'ladi. Rahmat domlam. Xo'p, hozir 2-3 ta savolni bitta umumiyroq qilib beraman. Bu yerda esa betkiga kelgandan keyin hammada har xil boshqa madaniyatlar bir ta'sir qiladi. Shuning uchun ayoli bilan turmush o'rtog'i bilan muammoli holatga tushib qolganlar ko'p ekan. 3-4 ta keldi bunaqa narsa. Ajrashishga yetib qoldi. Bizlar aytibdilar, qaynonam yaxshimda shu aralashib oilamizni buzyapti deyaptilar. Shularga umumiy qilib shu oilani kimligi, oilani asrab qolish kerakligi to'g'risida aytaman. Ha, mana shu masala juda katta muammo. Bu faqat siz aytayotgan joyda emas, butun musulmon o'lkalarida, ayniqsa O'rta Osiyo xalqlarining ichida eng katta muammolardan biri bo'lib turibdi. Oila ajrashishligida qaynata qaynanani oilaga aralashishligi birinchi o'rinda turar ekan. Bu katta muammo bu. Er xotin oilani himoya qilishligi kerak. Mabodo er xotin o'rtada kelishmovchilik bo'lsa, er ayolga nasihat qilish kerak. Ayolga nasihat qilish kerak. U bu oila bu. Bu oilani ajratib yorsak, hamma narsa ajrab ketadi. Hamma narsa. Oilani ajratib yorsak, hamma narsa ajrab ketadi. Buni mustahkam ushlab tursak, hamma birlashadi degan tushuncha bilan nasihat qilish kerak. Nasihat kor qilmasa, to'shagini alohida qilish kerak. Bitta xonada yotadi, to'shagini alohida qo'yadi. Arazlaydi ya'ni. Agar bunga ham ko'nmasa, biroz keskinroq muomala qiladi. Qattiqroq tegadi, "Oy" deydi. Chunki oilani himoya qilib qolishlik uchun ba'zi narsalarga ruxsat beradi bizning shariatimiz. U oila ajrashib ketgani yaxshimi yoki ayol o'sha hissiyotiga berilib sal baqir chaqir qilib turgan paytida unga sal keskinroq muomala qilib turib, sovutib, keyin pushaymon ya'ni pushaymonlikdan asrab qolgan yaxshimi? Ayollarni hammasidan so'rang, o'shanda qattiqroq tegsangiz bo'lmasmidi? Shu taloqni aytmasangiz bo'lmasmidi deydi keyin sovugandan keyin. Ayollarda ya'ni aqlni ya'ni doirasi hissiyot bilan boshlanadi. Biz ko'pchilik aytadi ayollarning aqli noqis deydi. Aslida noqis emas. Ayolni aqli ya'ni erkakni aqlini shoshirib qo'yadi. O'shaning uchun erkak qizishib keyin taloq aytib yorsa, keyin pushaymon qiladi ayol. Endi uchinchi keskinlik ham qo'l kelmasa, bu ham foyda bermasa, Alloh taolo Qur'onda nima deydi? Va in xiftum ya'ni fab'asu hakaman min ahlihi va hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu baynahuma deydi. Qarang. Agar bu oilalarni ajrashib ketishligidan xavotir qilsangiz, er tomondan bitta kattaroq odamni chaqiring, hakam qilib. Ayol tomondan bir odamni chaqiring, hakam qilib. Bular islohni xohlasalar, Alloh taolo isloh qiladi, muvaffaq qiladi bularni deydi. Qur'on kattalarni oilalarni birlashtirishga chaqiring deydi. Bizni kattalarimiz oilani buzishlikka chaqirishyapti. Bu islomdan, e'tiqoddan, qadriyatdan uzoqlashib qolgan odamlarning ishi bu. Nima uchun qaynonaga yoqish kerak kelin? Kelin kuyovga yoqsa bo'ldi-yu. Bu oila ya'ni institutini parokanda qilish uchun xizmat bu. Shayton alayhi lana har kuni ertalab tong otganda butun askarlarni yig'adi va aytadiki, "Bugun nima ish qildilaring? Kunduzi nima ya'ni nima hisobot berdilar, berasanlar?" Bittasi aytadi odam o'ldirishga targ'ib qildim, bittasi aytadi aroq ichtirdim, bittasi aytadi u qildim, bu qildim, o'tkazadi. Barakalloh, barakalloh deb.
Bittesi keledi ki, aytadı ki, men deydi, eri hatun ortasını acizat vardı. Erge talak aittirdim, tüp pütüzük aile acizat bitti deydi. Degende onu yerkesi görüp, o sen en ulu işini kıpsan deyip, şeytan onu ozunu aldı ki oturuzadı. Bu bugün en yaşlı iş kıptı deydi. Aileni acizatış üçün hissa koşuyatken kaynana boladı mı, kaynata boladı mı, şeytanın en zor meleği hesaplanadı. Ailen acıdaşki hareket kımayın. Ailenin müstahkemleşki hareket kırayın. Kıskarak şu. Bismillah. Selamünaleyküm. Biz hazır Avrupa'da edeyik. Biz vasfesine bir şey yapmıyoruz. Maksatımız yolunda teslim bölünük mü yok ki yokum bilmedim. Biz bir yerde ilim alış için geldik. Lakin maliyevi muammalar sebep yönümüz özgürdü. İlim yolu kıyın yol. İlim yolunu asan degen adam adaşadı. İlimge insanda birinci orunda hakş buluş gerek. Uzu. Hakştan kıyın zakavat buluş gerek. Aklı kuşuyam ilimi tartadigen, kotaradigen zakavatı buluş gerek. Ondan keyin uni moliyaviy ta'minoti bo'lish kerak. Moliyaviy ta'minot. Undan keyin o'sha ilm talab qiladigan odamni o'qituvchisi bo'lish kerak, ustozi bo'lish kerak. Undan keyin u odamni uzun muddat vaqti bo'lish kerak. Mana shu narsalar jamlanmaguncha inson ilm hosil qila olmaydi. İlimge harakat qilgan odam osonlik bilan erishaman desa adashadi. İlim yo'lida qiynalmaguncha bo'lmaydi. Musa alayhissalomni Alloh taolo Qur'oni Karimda bir necha safarlarni aytadi. Madiyanga safar qiladilar, Qudusga safar qiladilar, Misrda ba'zi joylarga safar qiladilar-da, bu safarlari to'g'risida gap yo'q. Lekin Xizr alayhissalotu vasallam bilan birga ilim o'rganish safariga chiqqanlari Kahf surasida keladi. Ana şu safar haqida Musa aytadilar ki, laqad laqina min safarina hada nasaba deydilar. Biz mana şu safarimizda o'ta qattiq mashaqqatga duch keldik deydi. İlim mashaqqat. O'shaning uchun siz qarorni qabul qilib olishingiz kerak. Yo ilim o'qiysiz, yo tijorat qilasiz. İlim o'qishlikni ma'lum bir fundamentini tashkil qilib olguncha sizni boshqa tijoratchilar ta'minlab turish kerak. Jamiyat shuning uchun kerak. Nima uchun ilgari zakot strukturasi ya'ni aktiv bo'lgan paytida olimlar yetishib chiqqan. Chunki olimlarni boshqa ish bilan mashg'ul qilishmagan. Ba'zi ulamolar o'zlari olim bo'lsalarda boshqa olimni jamiyat uchun zarur deb bilganlari sababli uni har oy ta'minlab turishgan. Sufyon Savri, Sufyon ibn Uyayna kabi ulamolarni Abdullah ibn Mubarak aytadilar ki, "Lawla Sufyanayn lattajartu" deydi. Abdullah ibn Mubarak kim? İmam Buhari'nin şeyhi, ustozi, mashhur muhaddis. Şu adam aytadi ki, "Men ticaret qilmasdim, ikkita Sufyan bo'lmagandi." Ticaret qilarkanlar, foyda qilsalar, foydani bir qismini kelib Sufyonlarga berarkanlar. Sizlar ummatga kerakisizlar, ilm o'qinglar deb. Abu Yusuf kambag'al oiladan chiqqan, otasi dunyodan o'tib ketgan, bitta onasi yosh katta Abu Yusuf shunga suyanib qolgan paytida Abu Yusuf Abu Hanifani oldilariga kelib dars oladi. Dars olgan paytida Abu Hanifa undagi qobiliyatni ko'rib, unga e'tibor bersalar, onalari darsga keltirmay qo'yadi. Ya'ni Abu Hanifani puli bor, mablag'i bor, tijorati bor, sen oilani boqishing kerak, uni oldiga borib o'tirib nima qilasan deb. Ayol endi ona shunaqa deydi. Keyin 3-4 kundan keyin kesa so'raydilar. Nima bo'ldi desa, onam keltirmayapti. Keyin onani chaqirib keldi dedilar, onasini chaqirib kelganda shu buni o'qitaman deb ushlab o'tiribsiz, bizni oilaga qarash kerak deganda bir oyda qancha mablag' ketadi sizlarga? So'raydilar. Taxminan bir 100 dirham pullik aytadi. Deganda 3 oylik pulni chiqarib beradilar. Va ol, onanga ber dedilar. 3 oygacha sen dersini kıl deydiler. Keyin onaga aytadılar. Siz oğlunuzga ilim okuşluğu koy birin. Hale bu oğlunuz
halifeler yediğin taammi yedi hala. Deydiler. Üç ay ötkenden keyin Abu Yusuf aytadı ki, üç ay ötkenden keyin yana çakırıp kolumge bir kança pul verdiler, bana onayını verip geliriz. Hesapla bilgene gel. Pulu tükep kalsa yana kemeye koymasın dedim. Şuna kakırıp Abu Yusuf, oğlum bugün. Abu Hanife'ni birinci numaralık şagirdi. İmam Muhammed bile yanmayan duradı. Şeyhayni deyildi olanı. Ve kazıyı kuzat namına gel. Birinci bulup İslam ümmetinin içi de kazılarının kazısı degen lakabını Abu Yusuf'a gel. Harun al-Raşid'de aldı da uşuna kenge halifeler iyi degen tamam ki gende kurup yığla gen, közü göre aşağı gen. Ustazım etkenlerse icabat boldu deyip. İlim kıyılığı, kıyınçılığı bilen burada dostum. Ya karar kabul kıvarayın. Ticaret kısayız, ticaret kırayın. Ticaret tam katta iş. Kasp olsa kasp kırayın, uyum katta iş. İlim olsa ilim kılayın, uyum katta iş. Fakat ilimge sabır gerek. İlimge matanat gerek, buluğ gerek. Sizde atrafıyızda, sizde tamilleydigen, sizde şu ilimge yönlendiradigen tavfik gerek boladı. Dua kılamız. Nima hayriyat bo'lsa, nima yaxshilik bo'lsa sizga nasib qilsin. Istixora o'qing, hojat namozi o'qing. Alloh taolo bir to'g'ri yo'lga boshlasin. Rahmat domla. Domla, juma namozi haqida gapirib o'ting. Bu yerda juma namozi ikki qalb bo'lib o'qiladi. Ya'ni 12 da, 13 10 da. Tartibi 12 da azon aytiladi va imom amr ma'ruf qiladi. Shunda ko'pchilik azondan keyin 4 rakat sunnat o'qiydi. Ko'pchilik azondan oldin, ya'ni 11 illikte özgün oldun okup oladı. Oldundan ıkmat yaptılar. Şu sünnet okuyacak arkadaşmasın. Ya uşa vakti... Şundum. Azan aytken de cuma vakti kiradı. Pişin vakti kiradı. Cumanı vakti kirgen boladı. Azan aytken zahatı, azan tügeçi bilen dua başlayan payeti de okuyken yakşı. Hutbege çıkan payeti de namazı başlamaslık gerek. Hutbadan oldun eğer namazı başlaması, hutbanı başlasayam namazı tüketip koyuverdi, muamma yok. O azan aitmezden aldın okusa, o cümleni sünnetine kirmeye koyuverdi. Onun için ondan aldın okumasızlık gereği. Yani bazıları aitçi mümkün, bu herkıl fikirler değil de, bazılar cümleni aldı da sünnet yok deyildi yerlerden var. Bunlar itibar vermeyiz, Hanefi mezhebi de. Abdullah bin Mes'ud'dan rivayet kılınken, Abdullah bin Mes'ud bunu Abu Hanife'ye bugün sanadı var. Aynen şu cuma namazının sünneti doğrusudur. Rivayeti var. O şey, azanını ayetçini kütüp, ayetken zahatı turup okuvasayız, ta hutba başlayınca okuvalarıysız, makul bırak. Şunu anlayın mı? Davlar tam orada, herkese yordamla birledi bir yerde. Şunu soruşu yaptı. Topyotkan darometini yaşırıp durup, azurak korsatıp durup, şuna hangi yordamlardan faydalansak bu da demeli iş etti. Müslüman adamın yalgan caizmez. Ben gashşe faleyse minne dediler Peygamber aleyhisselam. Hemen arsa mal bilen ölçenmezlik kirey. Yalgan insanın iffetini buzadı. İffet kadriyetten hesaplanadı. Pul kıymetten hesaplanadı. Kadriyetini satıp kıymet olmazlık kirey. Kereymez uşuna kanarsalar. Yalgan yapırıp, uzayızı, işiyizi, anaka korsatıp, ona kanarsalar doğurmaz. Zaruret o başkanarsa. Ölme güdeyi bopturgen vaziyette o başkanarsa. Onge icazatlar var. Nekin sizde iffetiyiz var, işiyiz var. Yalgandan saklanın. Yalgan insanın hayatıdaki rızkıge, yani bir berekelik apkeledi. Bereken ketkizip koyadı. Ras insanını sadıklardan deb yozilishga sabab bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, bir odam yolg'on gapiraveradi, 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 borib, u jahannamda yolg'onchilardan deb yozib qo'yiladi. Hazillashib ham yolg'on gapirmaydi, gapirmaslik kerak musulmon odam. O'sha hazillashib gapirilgan yolg'on ham insonni sekin-sekin boshqa yolg'onlarga o'rgatib qo'yadi. Bizi o'zbekchilikda shunaqa ajoyib gap bor ekan. Bir gapni gapirsangiz yolg'on gapirdingmi demaydi. Nima deydi? Hazillashdingmi deb qo'yadi. Hazillashish yolg'on gapirish bo'lib qolgan. Yo'q, hazillashib ham yolg'on gapirmaslik kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallam hech kimdan hech narsa so'ramayman deb va'da ber, jannatga kirishingga va'da beraman dedilar.
hazillashib bo'lsa ham yolg'on gapirmayman deb va'da ber, jannatdan bir chekasdan joy va'da qilaman dedilar. Haq bo'lib turib tortishuvdan voz kech, jannatning o'rtasidan va'da beraman dedilar. Qilmaslik kerak unaqa narsani. Yana bir bejimli savollardan juda ko'p beriladigan savollardan halol go'sht masalasi. Avstraliya, Yangi Zelandiyada halol sertifikatiga go'shtlar keladi. Shunga ishonsak bo'ladimi? Xo'p, Taqiy Usmoniy Hafizahulloh Pokiston muftiylaridan shu kishini Al-Buhush degan kitoblari bor. Shu kitobda Avstraliya qolmadi, Meksika qolmadi, Yevropaning juda ko'p davlatlari, Amerikaning ham ko'p shtatlariga borib kelganligini yozadi o'tdi u kishi. Va halol deb yozilgan narsalarni juda ko'pchiligi, aksariyati tijoriy yo'l uchun yozilganligini aytadi. Hatto yaqinda bir anaqani ham ko'rsatishdi. Tuxum. Tuxumga yozib qo'yibdi halol deb. Bu yerdagi odam kulyapti unda. Bu halol degani bilasizlar nima degani? Xoroz bilan tovuq nikoh bilan tuxumlagan deyapti. Ya'ni tijoriy maqsad bo'lgandan keyin ular yozaveradi halol deb. Men endi hozir bu bilan Avstraliyadan kelayotgan go'shtlarimiz harom demoqchi emasman. Men gapni qayerga olib kelyapman? Taqiy Usmoniy aytadilarki, biz deydilar, go'sht masalamizni o'zimiz hal qilmagunimizcha bu masalani boshqalarga yuklab qo'yishligimiz to'g'ri emas. O'zbek jamiyati mana hozir kuryerlikni so'rayaptilar. Ha? Harom go'shtlarni deb pishirilgan ovqatni olbarsan bo'ladimi? Bittasi. Yana boshqasi boshqa narsani so'raydi. Shular yig'ilib, ozozdan pul to'plab, qushxona tashkil qilishsin. Ruxsatini olishsin shu jamiyatni. Yevropada yurgan, Amerikada yurgan o'zbeklarni go'sht bilan ta'minlaydigan bitta ya'ni joy tashkil qilishsin. Chorvadorlik qilishsin. Katta biznes bu ham. Millionlar, milliardlar ustida qilsa bo'ladigan biznes. Biz ta'minlashimiz kerak. O'sha joyda Taqiy Usmoniy aytadilarki, yer yuzida o'zining yeydigan taomini halol yo'l bilan ta'minlashlikda yahudiylardan orqada qolib ketdik deydilar. Yahudiylar ham bilasizlar, kusherni deydi, o'zini diniga ko'ra pishiriladigan, so'yiladigan go'shtlari bor. Ular ham o'sha bismillah Allohu akbar bilan so'yilgan go'shtni yeydi. Ular dunyoni hamma joyida ta'minlab qo'ygan o'zini. Qayerda yahudiy bo'lsa, go'shtdan qiynalmaydi. Biz musulmonlar qayerda bo'lsa, go'shtdan qiynalamiz. Savol Koreyada ham shu savol. Avstraliyadan kelgan go'sht. Amerikada ham mana shu savol, Yevropada ham shu savol. O'zimiz qachon qilamiz buni? Sizga zo'r tijoriy taklif. Pulingiz bor, nima ish qilish bilmayapsiz. Tiking pulni. Chorva qiling. Katta bitta rancho qiling. Ruxsat oling va shuni ta'minlang. Hamma sizdan oladi. Butun dunyoga eksport qila olasiz. To'g'ri, qiyinchilik bo'ladi boshida. Lekin milliarder bo'lganingizda meni eslab qo'yasiz. Halol degan yozuvga ishonib ketaverishlik soddalik. Bu tijoriy maqsadda qilinyapti. Misrga, mana shu Misrga. Yevropada baliq degan ekan, baliq. Zubiha bitoriqi shari'a deb yozilgan. Shariat tariqasi bilan so'yilgan. Bismillah Allohu akbar deb so'yilgan deb. Baliq so'yilmaydiki. Baliqni harom o'lib qolgani ham halol hisoblanaveradi, ya'ni o'lib qolgani ham halol. Ular halol deb yozib qo'yish ikki narsa. Ba'zilar to'kda so'yibdi, to'kdi. Tovuqlarni. Taqiy Usmoniy aytadiki, to'kda so'ygan bo'lmaydi. Tovuq ta'minlang, buzoq, qo'y. Buni o'zimiz qilishimiz kerak. Lekin Avstraliyada ham o'sha bizni musulmonlarimizdan ba'zilari borib tekshirib, aniq guvohlik beradigan, gapiga ishonsa bo'ladigan odamlarimiz bo'lsa, ularni gapini qabul qilsak bo'ladi. Tushunarlimi? Rahmat. Xo'p, yana bitta oilaviy masalada. Bu yerga kelishganda erlarini ammalari kutib olish kerakmi? Endi shu g'amba hozir qaynonamizga o'tib oldilar, juda ko'p zulm qilyaptilar. Erimga aytsam, erim sendan katta aytganini qil, xo'p deyaptilar. Xo'p desam ham muammolar tugamayapti. Ko'p kuchayib ketyapti. Kunora uyimizda janjal. Ha, o'zi mana ovoz chiqmaydi mana qadaganda-da janjal gap qaytarganda bo'ladi menimcha.
Endi nargi tomon o'ta eksploatatsiya qilib olsa ham, u ham bu kelinga qiyinchilik tug'diradi. To'g'rirog'i bunga o'xshagan hodisalarda ikki tarafni eshitish kerak o'zi. Aslida ikki tarafga ham Alloh taolo qayerda yurganini, Allohning huzuriga borish aniqligini, birovga zulm qilmaslik kerakligini eslatish kerak. Endi hozir shikoyat qilgan tarafni gapini qo'llab-quvvatlab ammaga xudodan qo'rqing desak, amma chiqib turib, kelin o'zi mana qilib deb ham qoladi-da ba'zi o'rinda. O'shaning uchun bunaqa narsalarda erkaklar o'rtaga tushish kerak. Erkaklar borib ammaga o'zini fikrini, o'zini ya'ni muvozanatini aytish kerak, ayolga tushuntirish kerak. Ayollarni o'zini qo'yib qo'ysangiz, u janjal chiqaveradi. O'rtada erkak muvozanat bo'lib turish kerak. Ona bilan kelin o'rtasida ham erkak muvozanat bo'lib turish kerak. Hozir amma bilan kelin o'rtasida ham erkak muvozanatda turish kerak. Yo ammani eriga iltimos qilish kerak yoki kuyov o'zi o'rtada turish kerak. Alloh taolo isloh qilsin. Ozgina dunyoda bu janjallashib o'tishlik xorligidan Alloh o'zi asrasin. Xo'p. O'qishim 2:30 da tugaydi. Shunda peshinni kechikib o'qiyman. O'qishimda o'qib olishimga ruxsat berishmaydi. Juma namozini ham o'qiy olmayman. Shunda gunohkor bo'laman deyapti. Yo, sizga ruxsat bo'lmasa, o'rniga peshin o'qiysiz. Peshin namozini 2:30 da o'qib olsangiz, masalan, asr 3:30 da kiryapti Misrda. Sizlarda bilmayman nechida kiradi. Asr namozi kirgunga qadar peshinni o'qib olsangiz bo'laveradi. Muhimi namozlarni qazo qilmasangiz bo'ldi. Savollar juda ko'p, to'g'risi qaysi birini tanlashga ham ikkilanib qolyapti. Ko'p takror etilyapti, bir-birini takrorlab. Assalomu alaykum ustoz, qalbida zarrachalik iymoni bor, musulmon jannatga kiradi degan hadis bor. Hozirda qalbida zarrachalik iymoni bor musulmon kim fikr bering deyapti. Bu hadisning ko'p turuqlari bor. İmam Buxoriyda, Muslimda şafaat hadisi bor. Şafaat hadisida Peygamber aleyhissalatu vesselam o'sha qiyomat kunidagi hodisalarni aytib, eng oxiri jahannamda eng oxiri qolib ketgan odamni şafaat qilishlari to'g'risida keladi. O'sha odam iymoni bor, birorta amal qilmagan odam bo'ladi. Amal yo'q. İmanı var, Allah'ın yakkaligiga ishonadi, tasdiqlaydi qalbida, tili bilan ham tasdiqlaydi, Rasulullohni haq deb biladi. İmanı var. Lekin amal yo'q. Na namoz o'qigan, va na bir roza tutmagan, hech bitta amal qilmagan. Yurgan, xohlagan ishini qilib. Lekin Alloh unga bir baxt berganki, iymonini saqlab o'tib olgan. O'zi iymonni saqlab o'tib olishlik uchun amal muhim. Nimaga? Amal iymonni quvvatlantiradi. Bu yerda iymon masalasida bizni Maturidiy mazhabimiz ulamolari iymonning asli o'zgarmaydi deydi. Bir insonda qanday iymon bo'lsa, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ham shunday iymon bor. Muhammad alayhissalotu vasallam ham shunday iymon bor. Ya'ni hajm o'laroq. Men bir hajmga misol qilsak-da, lekin payg'ambar alayhissalotu vasallamdagi iymon aynul yaqin, ko'rgandek ishonadilar. Chunki ko'rib keldilar. Jannatni ham, do'zaxni ham, bu merosni ham ko'rib kelganlar. Hamma mo'jizotlarni ko'rganlar. U kishining iymoni quvvatlangan iymon. Payg'ambarlarniki ko'rib turgandek iymon bo'ladi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu niki sidiqlikda, tasdiqlashlikda yani tengi yo'q, kuchi quvvati shunaqa darajada. Lekin hajmi bir xil. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu keltirgan iymon menda ham bor. Men ham o'sha Allohga iymon keltiraman. Farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga, qadarga, yaxshilik yomonlik Alloh taololigiga, o'lgandan keyin qaytarilishga, hisob kuniga. Bir xil. Ko'payib kamayishligi uning quvvatida. Nurining ziyoda bo'lib kamayishligida. Mana shu iymonning zaif nuqtasi, hammasiga iymon keltirgan, amal qilmagan. Allohni yakka deb biladi, farishtalarga iymon keltirgan, kitoblarga iymon keltirgan, Rasululloh payg'ambarlarga iymon keltirgan, qadarga iymon keltirgan, o'lgandan keyin tirilishga iymon keltirgan, lekin amal qilmagan. Yuraveradi. Bunaqa odamni qutulishligi bu lotareyadagi yutuq chiqishga o'xshaydi. Bitta yarimta qutulib qoladi. Ana shu qutulib qolgan odam
cehennemde küyüp, yanıp, en ahırı bulup cennetke çıkadı. Abdullah ibn Mesud'dan rivayet var. Cehennemden en ahırda çıkadigen adam, cehennemden çıkarıp, cehennemge karatıp koyuladı. Halbuki adam cehennemden çıkkanda eytedi ki, Allah'ın menge birgen nimet, hiç kimge birilmegen bu sekereydi buyluydu. Çünkü cehennemden kutuldu da. Bir kança müddet şu joydan çıkkanı ya kursan bulup, turup ki zirik edi. Zirikip, ya Allah deydi, beni cehennemden yüzümü ugrup koy deydi. Allah Teala onge, ben seni yüzümünü cehennemden ugrup koysam, sen kiin menden hiç nasıl soramaysan mı deydi. Yok soramayım ben deydi. Allah Teala onun yüzünü cehennemden ugrup koyadı. Uzağdan, uzağdan daraht kursatıp koyadı. Halbuki yüzü cehennemden ugrulgen, İmanı zerre kadar imanı bugün adam şu. Darahını kurup zirik git Allah Teala gen dua kıladı. Ya Allah deydi, beni şu darahını aldıge abarıp koy deydi. Allah Teala benden hiç nasıl soramayım ben degen din ki. Seni darahını aldıge abarıp koysam, kiin hiç nasıl soramaysam be deydi. Hiç nasıl soramayım ben. Allah Teala onu darahını aldıge abarıp koyadı. Ondan ki yine şuna ki güzel darah. Yine soraydı. Yani Allah Teala sorayım ben degendim ki deydi. Yani abarıp koyadı. Yani sorayım mı? Yani ahırı cennetli kursatıp koyadı. Keyin Allah Teala onu cennetke nima arzu bilen kirişlikini soraydı. Nima haklıysan. Hakış, irade, nimeyi ki iştihab olsa hemen aslında soraydı. Allah Teala hemesini muhayyakı beredi. Ve keyin özü esledi. Bana bu nasıl gereği mi? Bu çı deydi. Ular niyem esleydi? Ular niyem unge beredi Allah Teala. Kim dünya hayatındaki en zor yaşayan padişahlar, mesela Buhtu Nasr, İskender Zulkarnayn, Süleyman Aleyhisselam ege bulgen saltanatlar, bana şu saltanatlarını 10 beraberi, 100 beraberi, cennette sanki birledi, kir deydi. Degen de halgi, ben de, ya Allah, sen alemlerini Rabbisen, beni mesharakımı evsen mi deydi. Şunu rivayet kıyatken de, Abdullah bin Mesud külgenler. Alkana aytadı ki, Abdullah ibn Mesud küldü şu joyda. Ve nimaga soramayapsizlar, nimaga kulganim mi dedi. Nimaga kuldingiz deganda Resulullah şu hadisini aytayotganlar da kulganlar. Resulullah kulganlar için küldüm. Biz ham soraganmiz. Ya Resulullah, nima uchun kulyapsiz? Deganda Rob Celle ve Ala bandani şu işten kularken de. Uşenge küldüm degan ekanlar. Mana şu zerre kadar imanı var adam. Cennetke kirgende uzge sığmaydı o. Cennette deydi, menge verilgen makam hiç kimde bulması gereğiydi. En pas makam şu. Şimdi cennette cennetin naim var. Cennetul firdevs var. O insan közü körmegen, kulağı işitmegen, insan hayalige kemegen nimetler var. Bitti nimetini bir madde çilegeninizdeki en güzel tam İkinci çişleganingizde başka tam beradı. Bir narsani yeganingizde her çişleganda başka tam sezasız. Başka lezzet olasız. Cennet Allah Teala hammamızga nasip kısın. Hop. Özbekistan'da önce hürmetler var, çünkü faydası değilken ustaz bugün ekranında, ayetistan ustaz bugün ekranında, şakırtları dünyanın yüzde kopucu oylarında olup da faaliyet kuruşarken. Şimdi, din denen bu şey, o İngilizce ölçüm babayında din denen sabah beri bularken de. Hazır savalları şu ki, Özbekistan'da yurtumda faydam tilmen kol yaptı, çünkü elim o yerinde, şimdi hazır yüreğim kaç. Yerde kalıp azamet gibi gittiler. Bir yerde faaliyet kılamıyor ki yurtdünge kayıtlı borup yurtdümde yordan bir ayına kaysınısı mange yakışı Allah Teala sizge nime yakışı bulsa, dünyayızge, geleceğinizge, ahiretinizge, dininizge, diyanetinizge nime fayda bulsa, uşana ataksın. Nime zarar bulsa ondan uzaklaştırsın. İstihara namazı okuyun. Siz hakkınızda bir nasıl ben tavsiye kılalmıyım ben. Lekin IELTS meselesi de, SAT meselesi de bazı joylarda aittim ben. Bu siyasi hareket. İngiliz tilini SAT programmaları yönelişi de,
shunaqangi reytinglar asosida O'rta Osiyo xalqlari, boshqa xalqlarda o'qitib, shu tilni o'rgatishlikka alohida urg'u berish siyosiy harakat. Meni bilishimcha, men ham o'zi maktabimizda SATga urg'u berganmiz, IELTSga urg'u berganmiz. Bolalarimiz shuni o'qib o'rganyapti, lekin qadriyatini, o'zini tilini yo'qotmaslikni ularga ta'kidlayapmiz. Nimaga buni men siyosiy deyapman? Ingliz tilini bütün dünyada SAT yoki IELTS reytinglari bo'yicha o'rganishlikni targ'ib qilish ingliz tabiatiga odamlarni moyil qilish siyosati bu. Chunki til insonni tabiatini tashkil qiladi. Qaysi tilni o'rgansangiz, o'sha tilni tabiatiga o'zlashasiz. Men ba'zi joylarda misollarni keltirdim. Tilda shunaqa til insonni tabiatini inshoq qiladi, bino qiladi. SAT'ni IELTS'ni o'rganish kerak, bugungi kunda dolzarb, lekin o'zini tilini esdan chiqarmagan holda o'rganish kerak. Endi bu til bugungi kunda IT texnologiyalar tili sifatida mashhur, kuchli davlatlar, gigamon davlatlarini tili sifatida mashhur, o'rgansin, o'sha joyda o'zini nonini topib ketsin deymiz-da, lekin tabiatini yo'qotib qo'yishligini hisobga olmayapmiz. İngiliz tilida o'sha SAT'ni 9 reytingini qo'lga kiritgan odam inglizlar gaplashmagan tillarni ham o'rganadi-da. Nima keragi bor deydi ba'zilar. Inglizlarni o'zi gaplashmaydi deydi. Meni orzuyim o'zbek tilini shunaqangi reyting bilan butun dunyoga o'rgatishimiz kerak deyman kelajakda. Uning uchun O'zbekiston rivojlanishi kerak. Butun dunyoga safar qilib chiqib ketgan odamlar hamma nonini qatta bo'lsa yeb terib yuribdi-da, lekin O'zbekiston uchun o'zingizni muhim kadr sifatida shu O'zbekistonga nimadir xizmatim singadi meni degan niyatingiz bo'lsa kerak. O'zbekistonni rivojlantirish kerak. Hamma ko'chib ketaversa, kim qoladi bitta? SSR paytida hamma ketib olganda edi, bizni millatimizni asrab qoladigan kim qolardi? Hamma yo'ni o'ruslashtirib tashlardi ateistlar. Biz o'zbek xalqini, millatni kelajakda rivojlanishligiga mas'ulmiz. Sivilizatsiyalar ko'chib yuradi. Meni taxminim, men ba'zi tahlillar bilan o'ylayapman, kelajakda Xitoy kuchayib ketadi. Amerika shtatlari o'rtasida ixtiloflar chiqadi hali. Amerikada hali dunyoda bo'lmagan inqiloblar bo'ladi. Meni taxminim bu. Bu gapim zaps ketyapti, yozib qo'yarsizlar. 50-chi yillarga bormaydi yo'q. Meni taxminim bo'yicha. Odamlar shikoyat qilishni boshlaydi. Nima deydi? Biz deydi, ko'p ishlayapmiz, kam pul olyapmiz. Buni men 3 yil 4 yil oldin aytgan edim. Hozir Amerikada ilgari 8 soat ishlardingiz, hozir 12 soat ishlayapsiz menimcha. 10 soat ham ishlayapti odamlar. O'sha pulni topolmayapti. Bu borgan sari siqilib boraveradi. Asosiy mablag' Xitoyga ko'chyapti. Xitoy orqasidan turib ish qiladi bular. Globalistlar sistemasi bor. Va o'sha davrlarda sivilizatsiyalar ko'chish natijasida balki bizni O'rta Osiyolar rivojlanib ketar. Insonning axloqi bir kunda paydo bo'lib qolmaydi, lekin boyligi bir kunda paydo bo'lib qoladi. O'shaning uchun biz axloqni shakllantirib, ilmiy saviyani shakllantirishlikka mas'ulmiz. Yillar mobaynida buni shakllantirsak, boylik bir kunda paydo bo'lib qolganda, uni keyin to'g'ri ishlata olamiz. Agar axloq shakllanmasa, qadriyat bo'lmasa, insonning ilmiy saviyasi yaxshi, madaniy shaklda bo'lmasa, topgan mablag'i insoniyatni zarariga ishlaydi. Gitlerni gaz kamplarida yosh bolalarni ya'ni qornini yorib ko'rib, muzga sop ko'rib, qachon o'lishligini qaraydigan odamga aylanib qoladi. Axloqi yo'q, qo'lida mablag'i bor, qo'lida kuchi bor. Mana bunaqangi vahshiylikdan saqlash uchun biz bolalarimizni o'qitishimiz kerak. Bu opamizga ham Alloh taolo o'zi to'g'ri yo'lni, foydali xalqqa, millatga foydali yo'lni o'zi muyassar qilsin. Tanlagan yo'lingizda Alloh taolo o'zi yordamchingiz bo'lsin. Mana shu narsalarni esdan chiqarmasligimiz kerak. Tilimiz muhim. Boshqa tilni o'rgatar ekanmiz, boshqa tilni o'rganar ekanmiz, o'sha tilning tabiatiga kirib ketmasligimiz kerak. Masalan, rus tili. Rus tilini o'rgangan odam so'kong'ich bo'lib qoladi.
Demek ki Rus dili de sviyaske sulov sökedigen. Hakarat kıladigen bu kadar. Şu cahide bir nesine etiketi, ben hakkımdayım bu hani 15 sütkelik imtihan denkini çıksam, işte bu tarmaklarda etipte Abra Muhtarlar'ın sokangıç. Beni sokangıç kılıp korsiyasak hareket kılıcı yaptı. Ya ben sokmayayım ya. Ben medeniyetli adam ben. Ben hakaret kılmayayım ya. Lekin beni kılıngan hakaretlerge cevap vergen ben. Neticede ne kılışken? Beni kılışken hakaretlerini uçurup taşıp cevabını bana Abra sokangıç takatçıken. Ve bu şey akli fikri hürriyetki ege bulmayan, akli fikri kim midir fikriye kul bu koyan adamlar Abra'nın sokangıçta yürüyüştü. Yok, sokmayız biz. Bizi Özbek dilimiz sokuşlikke yani münasipmez. Sokadigen gepler yaraşmaydı Özbek diliye. Rus dili de şuna kadar. İnsan tabiatı sokangıç bu kadar. Rus dilini içi de fakat şu hakaretler var. İngiliz dili de yani insanını uşa İngilizleştirdi. Bu siyasi hareket bu. Til siyasi hareket. Bizni Türk dilimiz, Özbek dilimiz o da matematik dil. Fakat bunu biz şekillendiremeyip bizde. Yani bunge siyasi manada urgu bir yetken anakanı görmeyip biz. Hadi biz Özbekistan'da ana tilige, edebiyatka urgu birilyapti. Başlangıç kademler. Kollab kuvvetleymen ve bunu yine küçültürüş gereği değil ben. Onun için kendi bunu yiyen bir gapırı aldım. Razı olasınız. Hop. Onunla önbege olmamak için ben. Lekin tutamda hayatı büzülgen, hayatından acılaşırken. Allah'ını tanımaydıgen oyunu. Tutamda uygulandırayım yok ki onamda önbege olup borayım. Karın dostlar onamda olup borçumda karşı. Tutamda hayatım toparladı yaptı. Lekin onamda yaşı kutup bormakta. Yedi yaptılar. Şu yerde az güne onunla koşum çakmak için ben. Bir yerine geldiğinden ki yine adamın tüm topişi başlayıydı misal ki Özbekistan'da göre koprak topişi mümkün. Sözde fakat dinliyle mahvetti mi? Yusuf'taki tersler koprakken bilemem özüm çıksan. Şu tüm topi yokken yani tüm topi yokken adamları birincilerden bulup bilmem. Ne gibi bu sarıklaştığını tanımaz sarıp yiyken bilemeliyiz. Bu soru yok bu şimdi. Hop, umre ozu sünnet amel. Üylentiriş yukarıda ettim, oylanı hımaya kılıç meselesi de zaruret amellerden üylentiriş kısaplaş gerek. Ondan hem avval üylenedigen balalarımızın talimige, ilimge pul saplaşımız gerek. İlimge saplengen sermaye en semereli ticari faydası katta sermaye kısaplanadı. İlimge saplaş gerek. İlimli kadrlar yetiştirişimiz gerek. Bu şey kadriyeti var ilimli kadrlar. Topken pul izni fakat şu zahirge, adamların közü koradigen narsaga saplaş doğrumaz. Umreni umuriniz mobaynada kımasayızam sizden nimege umre kımagansan deyip hiç kim soramaydı kıyamette. Beni mesela umre kampanyam var uzun mu? Lekin şunda bu seyem milletki en zarur narsa nime ikerliğini soralgende ben talim deyim. Talimge saplaş gerek pullu. Talimge keşfiyatke saplaş gerek. Bir dona odam bütün boshli xalqni oyoqqa turg'izib olishi mumkin. Azgi ba'zilar aytadi-yu tuhmat qilib. Nima deydi? Abror Muxtor Ali deydi, xalqni uxlatadi deydi. Yo'q, xalqni uxlatib bo'lmaydi. 1000 ta odamni uxlatish osonmi, uyg'otish osonmi? Uyg'otish oson. Uxlatib bo'lmaydi. 1000 ta odamni uxlang desangiz, uxlab qolmaydi odamlar. Lekin uxlab yotgan xalqni bitta baqirsangiz ham uyg'onib ketadi. Bo'lmasa 90% uyg'onadi. Uyg'otish oson. O'sha uyg'otadigan odamlarni topishimiz kerak ichimizda. Bu pul topib faqat umra, pul topib faqat masjid quraman, pul topib faqat shunaqangi odamlarni ko'ziga ko'rinadigan narsa qilaman deyishlik biroz mudroqlik bu. Haqiqiy uyg'oq millat pul topsam ta'limga sarflayman deydi. Hakiki uyg'oq millat. Millatni uyg'oqligini ta'limga bo'lgan munosabatidan bilinadi. Pul topda to'y qiladi bizda. Pul topsa umraga, umradan kelsa 8 kilometrga poyondoz soladi. Tuyaga mindirib olib keladi. Xalq ko'rsin-da. Iftorlik qiladi, iftorligini ko'rsangiz og'ziz ochilib qoladi. Qo'shnisi ochlikdan tirishib o'tirgan bo'ladi.
mezon buzilgan. Biz ta'limga sarflashimiz kerak. Topgan pulingizga ta'limga sarflang. 1897 yilda Teodor Herzl degan odam Sultan Abdulhamid Xonni oldiga vazifa bilan keladi. Teodor Herzl tepasidagi ustozlari illuminatlar Sultan Abdulhamid Xonni oldiga kelib, bizga deydi, Falastindan yer ber, pulga sotib olamiz deydi. Deganda Sultan Abdulhamid Xon yo'q deydi. Millatni qoni bilan olingan narsani o'zini narxida sotamiz deydi. Qon bilan olasanlar deydi. Sotmayman deydi. Defol safil deydi. O'sha gapi bilan faxrlanib yurgan. Hayda boradi. Teodor Herzl kelib, illuminatiga aytadi. Men deydi, Abdulhamid Xonni oldiga jo'natdinglar meni. Ko'rishdim deydi, gaplashdim. Bu odamni ko'zida deydi, shunday narsani ko'rdim, bu bilan o'chakishmanglar, ko'p ya'ni zoyiatlarga, ko'p yutquzuqlarga sabab bo'ladi, bo'lasizlar deydi. Deganda illuminati aytadi. Ya qo'rqoq deydi. Biz 4000 yillik aqidamizdan voz kechamizmi seni ogohlantirishing bilan. Kerak bo'lsa Abdulhamid Xonni taxtdan qulatamiz deydi. Haqiqatda qulatishadi. Qulatish uchun Emmanuel Carasso degan Italiyani shu anaqalari bilan rabillardan bo'lgan Emmanuel Carasso'ni chaqirishadi. Salonikda alohida javob berishib, Abdulhamid Xonni to'ntarishadi. Ittihod va taraqqiyot partiyasini qurib. Qarang. İttihat ve Terakkiyat Partiyası Türkiye'deki Osmanlı hilafatını içinden çıkan yaş Türk okumuşlilerden tüzülgen teşkilat. Bu teşkilat 1908. yılda Abdulhamid Xonni ag'daradi. Ordu'ya devletli kuluğa alışadı. Ondan kiyingi kiygen ikide halife var, ikkalesini yiyen işsiz halge keltiradi. 10 yıl devam ettiramaydı. Abdulhamid Xon o'zi o'qitgan ular, lekin qadriyatdan uzilgan. Salonikda o'sha Yevropadan Katolik cherkovini zulmidan quvg'unda bo'lgan yahudiylarning qishlog'i bu. Salonik Turkiyada ma'lum, mashhur. Ototurk ham o'sha yerdan chiqqan. Men buni nimaga aytayapman? Ilmga yo'naltirilmaguncha xalq ilmli qilinmaguncha propagandani qurboni bo'lar. Millatni aslini himoya qilib ushlab qolib bo'lmaydi. Ularni o'qitaman deb borsa, olib propagandaga aldanib, Abdulhamid Xonning boshiga balo bo'lishadi. Abdulhamid Xon aytadi, Ittihod va taraqqiyotni raislar bor, Anvar Pasha deganlari bor, katta-katta odamlar. Bu davlatni 10 yil boshqaramaysanlar deydi. 600 yil, balki 700 yil dunyoda eng katta imperiya mana shu İçkaridan çıkan hayiller sebepli 10 yılda parakende buladı. Biz indi bana şu sistemini. Emmanuel Carasso'dan keyin 1920 yıllarda Mısır'ını Rabillerden bugün Hayim Nahum degen adam var. Hayim Nahum. Yok sayılar çıkardı internette. Bu adam o şey Atatürk'ün zami var. İnanı degan. İnanı'nın maslahatçısı bo'ladi. Ve bütün başlı Türk sistemasını şu adam kurgan o'zi. Ben bunu nimaga aytayapman? Mana şu adamlar ilimli adamlar bo'lgan. O'sha Teodor Herzl, Emmanuel Carasso, Naim Haim Nahum degan adamlar ilimli adamlar bo'lgan. Ular fakat ilimlerini o'zining o'sha e'tiqodiga yo'naltirgan odamlar. Bizni xalqimiz o'shalarga o'zi bilmasdan turib xizmat qilgan. O'sha yoshlar Ozodlik radiosi, BBC "Ay Yuhannos" deb xohlagan gapni gapirsa, jurnalistik surishtiruv desa, qarsak chorib ergashib ketaversa, o'zini millatiga kelib bosh og'riq bo'ladi. Shunaqa bo'lgan. Ular o'sha gazeta chiqarishgan, Ittihod va taraqqiyot partiyasini alohida informatsion maydonlari bo'lgan, buni boshqarganlar ilmli odamlar. Qutulish yo'li yagona. Qaysi yo'l? Ilmli qilishimiz kerak xalqimizni. Ichidan chiqarishimiz kerak. Shu bitta, ikkita, beshta, o'nta bo'lsa ham.
Yarım da bulsa ham pulumuzu çünkü tikişimiz gerek. İnşallah neticeni biz kurmasagen şu yolda hareket kıldık ki degen cevabını tayarlap uçuşumuz gerek. Hop. Boş ilanı artık koymadım mı şıkılıp? O var. Aynen, sonra ilkendi, ayağım duyurum. Hop. Böyle bir bu sefer terim düşer, azı bir mandaki savun veremem. Biz ne kariyede antropologiye derslerimizde küfür boğup adam maymundan yani. Evelitse mezariyesi bordir ayet şeydi. Men ilerge koşulmayayım ben ama karşılığını korset olmayacağım. Mülla Ali Kari ayet çıkan ki kendi küfürünü eşit kaytarması kofur böyledi. Ben kofurmam. Estağfurullah. Kaytarması degeni o şey kalbinizden inkar kımasayız. En zayıf nokta şu. Peygamber aleyhissalatu vesselam aittiler ki men ra'a minkum munkaran fel yugayyirhu biyedihi ve illem yestati' fe bilisanihi ve illem yestati' fe bikalbihi ve zalike da'ful iman dediler. Kim bir munkarını görse kolu bilen kaytarsın. Munkar degeni natoğru narsani. Eğer kolu bilen kaytarışka küçü yetmese tili bilen kaytarsın. Agar tili bilan qaytarishga ham kuchi yetmasa, qalbi bilan inkor qilsin. Ya'ni qalbingiz bilan inkor qilib turibsiz-ku siz, to'g'rimi? Ha. Unga ha, to'ppa to'g'ri, evolyutsion nazariya biz maymunni bolasimiz deb unga ergashmayapsiz. Qalbingiz uni tasdiqlamayapti, to'g'rimi? Ha. Demak, sizda iymon bor. Faqat zaif iymon deydi buni. Zaif iymon bo'lsa ham bor. Hammadan kuchli iymon talab qilib bo'lmaydi. Çünkü bu ümmetin içi de Ammar ibn Yasir'e okşagen, kıyınçilikke çidemezden, tilide küfür kelimesine ait vargen sahabeler var. Bu ümmetin içi de boynuge, köksüge, kattık taşını bastırıp koysa hem ahad, ahad degen bilallar hem var. Bu ümmet, şuna kadar barakatli ümmet. Hemmege, özüge münasip bugen vazife yüklenedi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de, La yukellifullahu nefsen illa usaha. Bir nafsga biz u ko'tara olmaydigan yukni taklif qilmaymiz deydi. Bu taklifni hammasi biz ko'tara oladigan takliflar. Ko'taradigan yukimizga rozi bo'lishimiz kerak. Ko'tara olmaydigan yukni bo'ynimizga olmasligimiz kerak. Demak siz uni qalbingizda inkor qilib turibsizmi? Iymoningiz borligiga dalil shu. Xo'p. Saat 3 an bop kaptı. Devam et avramız mı? Zeynep kama yapsın abi. Savunlar bize kur. Olur. Ayollar göbürüz kendine geçtin mi? Tol yana bir mertesini kur. İştirilmesine bir çıkıp kirse de şimdi onu kabul et. Bazı tepkilerimiz ne kabul et. Ne diyebilir? Şimdi kelepen maşinin üstünde otomobil bakat götürüp durdu. Oldu da burası yığılıp durdu. Xo'p, har bir so'zga yuklatiladigan ma'no bor. Agar o'sha ma'no e'tiqodga zid bo'lsa, aytish joiz bo'lmaydi. Agar o'sha ma'no e'tiqodga zid emasligini ifoda qilib bersa, uni gapirsa bo'laveradi. Ba'zan majozan bo'ladi-da. Agar xudo xudoligini
yaxshiyam xudo xudoligini qildi desa, bunda yaxshiyam Alloh bor. Bo'lmasa bular xohlagan ishini qilib ketardi degan ma'noda bo'lsa, majozan to'g'ri bo'lgan. To'g'rilasa mumkin bo'ladigan jumlalarni to'g'rilashlik kerak. Chunki Zamaxshariy Asosul Balog'a degan asar yozgan. Ya'ni balog'atning asoslari. O'sha joyda aytadiki, "Al aslu fil kalam al haqiqatu" deydi. Kalomda, jumlada birinchi e'tibor qilinadigan ma'no haqiqiy ma'no e'tibor qilinadi. "Va iza ta'addaratil haqiqatu yusaru ila al majaz" deydi. Agar kalomdagi jumladagi ma'no to'g'rilash imkoniyati bo'lmasa, majoz ma'nosi tushuniladi. Majoz ma'nosi. Masalan, tarvuzi qo'ltig'idan tushib ketdi desa, buni haqiqiy ma'nosi bir kishi tarvuz ko'tarib ketayotgan ekan, qo'ltig'idan tarvuz tushib ketibdi. Jumlaga qarasangiz, zohir ma'nosi, haqiqiy ma'nosi ma'no ifoda qilmayapti. Demak, nima qilasiz? Ha, bu odamni hafsalasi pir bo'pti degan ma'noga burasiz, majozni tushunasiz. Iza ta'azzaratil haqiqatu yusari ilal majaz. Majozga o'tasiz. Siz aytayotgan jumlada ham haqiqiy zohir ma'nosi g'ashingizga kelyotgan bo'lsa, majoz ma'nosini tushunishga harakat qiling. Majozda to'g'ri ma'no bormi? O'shani olib ketaverasiz. Qonun surasining 1-chi oyati Bismillahirrohmanirrohim. Shuni har namozimizda aytishimiz kerak deyapti bittalari. Yana qazo namozi bor inson birinchi o'rinda farz namozdan keyin qazo namozini sunnatdan avval o'qishi kerak deyaptilar va yana birlari qazo namozida zamhura o'qish tartibini so'rayaptilar. Xo'p, Fotiha surasidagi 1-chi oyat Bismillahirrohmanirrohim ekanligida ulamolarni ittifoqi bor. Albatta, har namozda Fotihadan oldin bismillahni o'qiymiz. Fotihadan keyin Zam suradan oldin bismillahni o'qishda ixtilof bor. Biz Hanafilarni o'zida ham o'qisangiz ham bo'ladi, o'qimasangiz ham bo'ladi. Ikkinchisi qazo namozlarini. Qazo namozlari farz namozidan keyin o'qilishi kerak bo'lgan namoz hisoblanadi. Agar juda ko'p bo'lsa qazolaringiz, kunlik vazifangizni qilib qo'ying. Kuniga bir kunlik bo'lsa ham, ikki kunlik bo'lsa ham, doim qila oladigan, sizni boshqa zarur ishlardan chalg'itib qo'ymaydigan miqdorda qilib qo'yish kerak. Shular orasida sunnatlarni o'rniga emas. Sunnatlardan tashqari alohida ularni o'qigan afzal. Uchinchisi, qazo namozlarida 4 rakatlik qazolarda 4 rakatga zamsura qilsa bo'ladimi? Qilish kerakmi degan gap. Agar siz o'qiyotgan qazo namoz qaysi qazo ekanligini bilmasangiz, yoshligingizda qolib ketgan qazolar. O'sha qolib ketgan qazolarim deb o'qiyotgan bo'lsangiz, unda 4 rakatga ham zamsura qilganingiz afzal. Lekin qazo namozingiz aniq, masalan, bugun xuftonni qazo qilib qo'ygansiz yoki peshinni qazo qilib qo'ygansiz. Mana shu qazo peshinimni o'qiyapman desangiz, unda zamsura qilmaysiz. Ya'ni keyingi 2 rakatda zamsura qilmaysiz. Zakot haqida ham savollar, zakot va ihson haqida ham biroz tushuntirib bersalar. Misol uchun daromadga qarab zakotini berishi kerakmi? Agar shunday bo'lsa, qancha qismini ajratsa to'g'ri bo'ladi, deyaptilar. Va yana bittalari shu zakotni osqilaroq hisoblash usulini Xo'p, zakot o'zi qaysi mablag'dan berilishiga qarab nisbati o'zgaradi. Chorva mollarida boshqacharoq, naqd pullar, tovarlarda boshqacharoq, bog'dorchilikda boshqacharoq bo'ladi. Farq qanaqa bo'lishi mumkin? 2,5% hisobiga o'tadi, 40dan 1. Zakot endi katta fan o'zi. Bizda iqtisod darslarimiz bor. O'sha darsimizda bir kunlik darsimiz zakotga belgilangan. 3 soat o'sha zakot haqida gaplashamiz. Savol-javoblari ichida bo'ladi. Katta narsa. Endi eng oson yo'lini o'rgating, qanday qilib hisob-kitob qilsak bo'ladi. Eng oson yo'li shu. Zakot beradigan kuningizda
Masalan, boy bo'lgan kuningizdan zakotni hisoblaysiz-da o'zi. Ko'pchilik Ramazonda hisoblab qo'ygan. Mayli, bersa mayli Ramazonda ham, lekin boy bo'lgan kundan 1 yil o'tganda zakot berish kerak. Chunki har doim kambag'al Ramazonda bo'lavermaydi-da, boshqa joyda ham, boshqa kunlarda ham zakotga muhtojlik bor. Zakotga qodir bo'lganingizda uni kechiktirish to'g'ri emas. Kechiktirmaslik kerak. Hozir 1 minutda menga zaryadga beringlar iPhone'nikini. 4% qopdi telefonimda. Masalan deylik, Ramazonda beryapsiz. Nima qilasiz? Ramazonda zakot beradigan kunda yo o'zingiz yo buxgalteringiz butun borliq mablag'ingizni hisoblaydi. U yil ichida o'sish tushishlarni hammasi u ilg'o, kerak emas ular. Zakot bugun berishim kerakmi? Ha. Bugun meni qancha pulim bor? Qancha tovarim bor? Qancha birovdan olishim bor? Qancha birovga berishim bor? Hammasini hisoblaydi-da. O'shandan 40dan birini berib yuboradi, bo'ldi. 1 yilgacha keyin to'lamasdan biznesini qilaveradi. Zakot berib o'tirmaydi 1 yilgacha keyin. Eng oson yo'li shu. U yilda masalan, Muharram oyida 100 ming dollar qo'lingizga pul tushdi. Shabonga kelganda 10 ming dollar qo'lingizda pul qoldi. Ramazonga kelganda 30 ming dollar pul qoldi. Qo'lingizda 30 ming dollar pul bor. Qanaqa qilib beriladi? 30 mingdan berasiz, bo'ldi. Ani 10 mingdan ham emas, ani 100 mingdan ham emas. Qo'lingizda zakot berayotgan kundagi bor mablag'dan berasiz. Uni buxgalter hal qiladi. Tushunarlimi? To'lovlash strategiyasida karta orqali o'tkazilgan qarzni foizini qarzni bergan odam to'laydi degan dedingiz. Fatvo markazi esa uni qarz bergan odam to'laydi dedi. Ikkilanib qoldi. Fatvo hayotining gapi to'g'ri. Agar men aytgan gapim bo'lsa, u noto'g'ri. Fatvo hayotiga meni gapim teskari kelib qolgan bo'lsa, fatvo hayotining gapi to'g'ri. Meniki noto'g'ri. Men to'g'rilab qo'yaman bu gapni keyin. Mabodo shunaqa gap yana kelib qolsa. Uzun savol aka. Ota-onam meni tinglatishmoqchi edi. Men bir uyim joyim ro'zg'or oila uchun qilgan harakatlarimni kishilarni ko'rib, oila uchun kerakli narsalarni ko'rib, 6 yil vaqt o'tdi. Hozirda nima ishimda biron bo'lmadi. Yana umid qilib ruxsat berishar deb yana meni ham sabr qil safarda bo'ldi. U onasi kelgan men o'zim safarda taksi uchun onam bilan bismillah. Birodarlar, zaryadga uchib qolay dedi. Hozir bir minut qo'shamiz. Bu kishi boshqa kishini yaxshi ko'rar ekan, uni o'rganib necha yillar Xo'p, translyatsiya zakonchilish deb qo'ydi. 2 soat atrofida bo'pti. Bu Facebook'dagi birodarlarni ham ancha zeriktirib qo'ydim shekilli. Menimcha qisqaroq savol-javoblar, qisqaroq deganimizda shu inshaalloh shu yerda yakunlasak ham bo'ladi menimcha. Inshaalloh robbil alamin. Sizlar bilan yana diydorlashguncha Allohning omonati bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.